Assalomu alaykum qadrli Sports UZ YouTube kanali kuzatuvchilari. Legenda loyihasining navbatdagi soni yana efirda. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 2-chi sonida sizlar bilan yuz ko'rishib turibmiz va ilk sonda va'da berganimizdek, bugun studiyamizga O'zbek MMA olamining bayroqdori, haqiqiy legenda Sunnat Ilyasovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum Sunnat aka. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Albatta sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Jismoniy holatingiz ajoyib ko'rinish olgan. Nazarimda mashg'ulotlarni hali ham davom ettirmoqdasiz. Albatta. Siz haqingizda o'sha katta yoshli muxlislar juda yaxshi biladi. Lekin yoshlar borasida bunday deya olmaymiz, sababi ancha vaqt o'tdi oradan. Shuning uchun keling o'zingizdan ko'proq ma'lumot olsak, ya'ni qachon va qayerda tavallud topgansiz? Bu odatiy savol. Qachon va qayerda tavallud topgansiz? Necha yoshdan qaysi sport turi bilan shug'ullanishni boshlagansiz? Birinchi murabbiylaringiz kimlar bo'lgan? Shu haqida batafsil aytib bersangiz. Avvalambor katta rahmat bu suhbat uchun. Minnatdorman Ahmadjon. Siz bilan ancha yildan beri do'stlashamiz. Albatta. Bu studiyaga kelamiz deb ko'p harakat qildik. Bugun nasib bo'lgan ekan mana bugungi kunimizda siz bilan suhbatimizni olib boryapmiz. Albatta, men Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on tumani, Rahim Aslomov jamoa xo'jaligida tug'ilganman. Bir oddiy oilada. Birinchi sportimiz erkin kurash sporti bo'lgan. Erkin kurash sportidan boshlaganmiz hayotimizni. 95-yil tugatgan ekanimiz. O'qishni bitqazib, so'ng armiyaga safarga oldik. Xullas, o'sha jarayongacha bo'lgan jarayonda erkin kurashdan sport ustasi, master sport bo'ldik. Qachon tavallud topganingiz aytdi? 1975-yil. Xullas, davom etayotgan bo'lsak, kurashimiz shu erkin kurashni boshladik 86 yildan kurash erkin kurashni boshladik. Demak, 11 yoshda. 11 yoshdan ham ma'lumki oldinroq ekan, 85 ekan. Taxminan 85 ekan. 11 bo'layotgan bo'lsa, 5-chi klass, g'idetda bir 10, shu 11 yosh orasiga ekan. Xullas, erkin kurashni boshladik, ustozimiz Vafir aka. Hasan G'ofir aka edi. Shu birinchi ustozlik qilgan maktabda bo'lgan. 41-chi maktab. 41-chi edimi? Subhanalloh, to'xtab tur, 41. Yo, 41 yo 42-chi maktab. Yo, 41 yo 42-chi maktab. Yodimdan ham ko'tardi. Ammo uni bilib olishimiz kerak. Yo, 41 yo 42-chi maktab, menimcha, yo 42 bo'lsa kerak. Xullas, o'sha maktab jarayonida boshladik shug'ullanishni. O'sha maktab jarayonidan o'zi qiziqishim sportga juda baland edi. Futbol bo'ladimi, o'sha qaysi gimnastika emas, sport anolardan yengil atletika bo'ladimi, hammasiga jarayonda qatnashaydi. Maktabda hamma yo'nalishida boraydi. Basketbol bo'ladimi? Hammasiga boraydi. Xullas, o'sha erkin kurashdan boshlab o'sha rayonni yutdik, maktablararo yutdik, so'ng rayonni yutdik, so'ng oblastni yutdik. Samarqand viloyatida sport internet bor edi, sport internetga taklif qilinadi bizani. Men taklif qilib, o'sha taklifda ota-onamiz qo'llab-quvvatladi, davay bolam bordi, men o'zimizda ham bor. O'sha trenerlar, o'sha oblastni yutgan vaqtimiz mutaxassislar ko'rib, bolada borligini, bizada borligini nimadir ko'rdi shekilli, ularni ko'zi bo'yicha hozir o'zim xuddi o'zimiz ham hozir mana hozir aytsak bo'ladi, universitetga davom etamiz, menimcha kelamiz universitetga. Xullas, boshladik erkin kurashdan, internet sport shkolaga oldilar mani. 6-chi klassga o'sha sport shkolaga kirdim. Maktabni tugatmasdan sport shkolaga. Bolalik qanday o'tgan? Ko'cha ko'yda urush janjallari orasida Sunnat Ilyasovni ko'rarmidik? Albatta, bu narsa bo'lgan, juda sho'x bo'lgan deganim o'zi. Hamma sportga boramiz deganimizda o'zi aslida juda sho'x bo'lganmiz. Onamizni o'zi o'sha maktabda bo'lgan. Har kun jalbi bor edi. Har kun qo'ting bo'lib sinf rahbarimiz ro'paramizda turadi.
har kun jalba bordi. Bu narsa takror bo'laydi. Har kun otamizning tayog'i kaltaydi deydi. O'sha kaltaylar bizga menimcha foydamizga ishlagan. Tushunarli. Shu muxlislarga yana bir bora eslatib o'taman. Sunnat Ilyasov o'zbek MMA olamidagi ilk qaldirg'och va birinchi jahon chempioni. MMA bo'yicha hamda pankration bo'yicha ham jahon chempioni hisoblanadi. Sunnat aka, keling o'sha MMA bo'yicha jahon chempionligi, pankration bo'yicha o'sha chempionlikni qo'lga kiritganingiz haqida aytib o'tsangiz, qanday xotiralar qolgan ushbu turnirlardan? Вообще hozir o'sha erkin kurashdan o'zi вообще asl boshlanadi bu. Bunga qiziqishimizni o'zi вообще umuman sportdan boshlanar ekan bo'lsa, o'sha 89-yillar, 88-yillar agar o'zingizda ko'rgan bo'lsangiz, o'sha televideniya hali unaqa rivojlanmagandi, tarelkalar hamma imkoniyat bor odamlar tarelka qo'yadi i primoy o'sha qanaqadir nimalar translyatsiyalar tushib qolaydi otilmaydi amerikani. O'sha jarayonda ko'rib bizga yoqqan taraf shu bo'lgan, biza shu mana shu sportga kirsak qanaqa bo'lar ekan deb man o'zimga o'zim savol berib, man yaxshi ko'radigan sportim ekan, biza qatnashsak bo'lar ekan shu sportga deb o'sha qiziqish uyg'ongan. O'sha 89-yil 89-88 bo'lsa kerak, endi yosh edim. O'sha bir akamiz bor edi, o'sha kishilarni uyida shu mana shu barbaritsk antenna bor edi, o'sha bo'lib qolgan vaqt mani chaqiraydi, qiziqishimiz bo'lgan, qo'shnilar ham biladi o'zi tak sho'x bo'lganligimiz uchun bizani chaqirgan, mana shu ko'r tomosha qil, amerikaga mana bunaqa sport bor ekan deb. Xullas o'sha jarayondan qiziqishimiz boshlangan. Erkin kurash tugatganimizdan keyin shu 95-yil ekan, undan keyin davlat ishiga kirdik. Davlat ishiga kirib qo'l jangi bo'yicha urushni boshladik. O'sha jahon chempionatlariga birinchi O'zbekistonda shu vaqt unaqa qo'l jangi ham unaqa rivojlanmagan shu. Shu birinchilardan bo'ldi o'zi qo'l jangida. Bizlar bilan urushgan, bizlar bilan birga yurgan, respublikasini yutgan bizlar, jahon chempionatiga qatnashgan bizlar. Bizlar bilan ko'p O'zbekistonda bo'lgan chempion bo'lganlar, bolalar bor edi. Xullas bundan ham o'zimiz yetarli daraja natijaga erishdik. O'sha orada taklif tushishni boshladi bizaga. Shu mana shu nimada pankrationda. Pankrationdan taklif tushishni boshladi. Botir aka Zakirov degan akamiz. Gulya Amantayeva sabab bo'lib ular o'sha ular Gulya ishlasdi, sotrudnik bo'lib ishlagan opamiz. И shu opamiz sabab bo'lib ular ham bizda bir nimani ko'rib o'sha narsani taklif qildi. Ismod bir Said degan o'rtog'imiz bor. Said Akbarov. Ha, u disiplina bir 5-6 marta уже respublikam o'zida rukabashkadan chempion bo'lgan. O'sha davrda o'zini o'sha respublika legendasi bo'lgan sportchilardan. Yana unga o'xshagan ko'p sportchilarimiz bor edi. Og'aylarimiz bor edi. Endi o'sha orasida uni ham gapirib ketdi. И xullas o'sha taklifni qo'llab-quvvatladik. Bo'ldi, yuramiz deb. И bo'ldi, birinchi shu pankrationga chiqishni boshla, birinchi kun, birinchi yil 2000-yil bor ekan. 2000-yil bordik. Urushdik. Shuda vaqtda sportchi bilan bir o'sha davrda o'zi bir vaqtda o'zida bo'ldi. O'sha sportchi bilan jang qildik. Bir kunda o'zida. Gedet orasi bir yarim soatlar dam olgan bo'lishimiz mumkin final bilan. И chempion bo'ldik. Nechi kilogramm vaznda jang qildingiz? Gedet endi 80 edi menimcha, vaqt unaqa vazn ham unaqa emasdi, gedet 77 80 gacha. 77 80 gacha. Mana shu vaznda chempion bo'ldik. Azgina 1-2 kilo, 2 kilolar, 3 kilolar katta bo'lsa farq yo'q edi vaqti ana qo'ygan. Unaqa imkon o'zimizda xohishimiz ham bo'lgan. O'sha organizatorlar ana nima qilmagan, ota nima edi? E'tibor bermagan. Ha, jalba nima qilmaganda, e'tibor bergan, lekin to'g'ri qaraganlar. Bor edi bunaqa narsa, 2-3 kilolar bo'lsa hech nima emas. Ha, erkin kurashdan qanday natijalar qayd etgansiz?
erkin kurashdan sport ustasi bo'lgan biz, Sayoz internat yutgan biz, Sayoz internat vaqtli juda avtoritet musobaqalar bo'lgan Chubaksarida. И erkin kurashdan o'sha master sport bo'lib Sayoz internat yutganmiz. Jismon tarbiya universitetida ham tahsil olganmiz. Yo'q, olmadi. Biz mana shu olmaganimizni sababi как раз o'sha respublikani yutgan biz u vaqtda nima berilgan? Kvota berilgan. Kvota berilgan, biz kvotaga tushgan biz. Endi kechki bor deyman, nimadir bir o'zi internetdan bir 5 kishimi, 6 kishi kechga qolib ketib bordik. O'sha ekzamenlar nimadirlar o'tib bo'lgan edi. E xullas shu sabab bo'lib, ayrim sabab bo'lib shu institutga kira olmay qoldim, fizkulturaga institutga. Shu 2-chi yil boringlar, boringlar deb shu bilan o'zimiz bilan shu hayotiy boshqa narsalar bilan shug'ullanib ketib, institutga kirmadik bo'ldi. Shu bilan qolib ketdi. Sunnatiki professional MMA'dagi faoliyatingizni qachondan boshlagansiz? Professional shu 99 bo'lakam bo'lsa 98 uje mana rukobashkada urush boshlagandan bizaga o'sha Gulyada Amantayev bizani ko'rib mani saytni taklif qilgan. Endi sayt bilan bir bitta joyda ishlagan ular. Opamizdi o'zi. So'ng Botir aka Zakirov bor edi, o'sha ustozimiz, trenerimiz. Albatta ular bizani poddержат qildilar, qo'llab-quvvatladi. Davay. Endi ko'rdi bizada borlik qanaqadir ichki shu bu sportga yaqinroqligimizni ko'rdi. Shu o'rinda bir savol tug'iladi, Sunnat aka, Sunnat Ilyasov O'zbekistondagi birinchi MMA jangchisi degan so'zga ba'zi e'tirozlar bo'ldi-da. To'g'ri, Sunnat legendamiz, Sunnat bayroqdorimiz, oxirgacha olib borgan jangchimiz, lekin Sunnatdan oldin O'zbekistonda MMA'da jang qilganlar bor degan fikrni bildirishdi. Albatta bo'lgan bo'lishi kerak. Men lichni o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman ularni. U vaqtlar o'zimizga ham bu narsalarni predlagat qilgan. Uchista shaxs, ikkita например shaxs bo'layotgan bo'lsa, bu shaxs bilan deganim ikkita bir boy odamlar bo'layotgan bo'lsa, o'sha boy odamlarning orasida shaxsiy munosabatlarda o'sha sportchilar bilan qanaqadir o'zini ko'rsatish degan joylar ham bo'lgan. Uni orada o'sha Botir aka Zakirov ustozimiz nimaga ham ko'p nima qilgan, oti nima edi? Sirkda o'tkazgan, sirkda kickboxing o'tkazgan vaqtda o'sha oralarda bir ikki marta mana bunaqa sportni qo'ygan. Urushganlar bor. Ungacha ham bizagacha ham bo'lgan bo'lishi mumkin, hech universal talashmaymiz albatta. Har bir kishini qilingan bu вообще umuman bu yo'nalish bo'yicha, bu sport bo'yicha, yo'nalish bo'yicha biza talashadigan inson emas albatta. Biza orzumizda, niyatimizda quruq O'zbekistonni вообще mana shu yangi sportni tanittirish maqsad bo'lgan. Umuman O'zbekistonga o'sha yoshlarimizni mana shu narsaga jalb qilish bo'lgan o'zi aslida. Tushunadim. Yoshlarni mana shu erkin kurashdan, boksdan bo'ladimi? Вообще umuman medina borsam, qaysi vid sportlardan bo'lsa ham, dalshi ketadigan sportchilar kamda olimpiadaga qatnashadiganlar, jahon chempionatlariga, Osiyolarga qatnashish mumkin, qatnashgan bo'lishi ham mumkin. So'ng dalshi karyerasi to'xtagan sportchilarimiz juda ko'p bo'lgan. O'shalarga qanaqadir bir foydamiz tegsa, mana shu medina borsiga kirsa, ancha-muncha barib sportku. Albatta bu endi o'sha davrda bu sport deb hisoblanmasdi. Albatta bir qo'pol qilib gapirganimsa, shu ko'cha bezorlarida o'sha degan sport deb hisoblaydi. Hisoblangan o'sha vaqt. Hisoblangan aniq shunaqa bo'lgan. Bizdan chunki biz bilan gaplashgan ko'p даже xalq o'zining ichida ham qo'rqaydi. Davlat ishi ishlaganlarda ham anu ozgina shubha bilan gaplashadi. Endi organlar aytmaydi. Organ ichidagilar ko'plarda anu tushunchasi juda noto'g'ri bo'lgan. Noto'g'ri emas. Endi bu sportga bo'y bes pravila o'sha qonun qoidasiz jang sifatida e'tirof etilgan va holanki bu MMA'da albatta qonun qoida bo'lgan, to'g'rimi? Mana siz o'sha endi bizani janglarimizni hammasi qo'yilmagan o'zi. O'sha vaqtda internetlar bunaqa rivojlanmagan edi.
nima uchun rivojlanmagan desa, o'sha internet вообще sotsiyetalarni o'zida yo'q edi, o'zi почти yo'q edi desam bo'ladi. Ayrim odamlarga bor edi. O'sha telefon apparatlari. A internetda o'zi bilmay nechinchi yil kirib keldi, где-то menimcha 2002 menimcha. 2002 shu davrlarda menimcha internet kirdi. И xullas o'sha davlat sohasini davlat strukturasi ichidagilar ichida ham yaxshi ko'rganlari bor edi, lekin biz o'sha qoidani o'sha tushunchasida o'sha umuman bespredelni sport degan narsa bo'lmasin degan maqsadda bizani o'zimiz ko'rsatganmiz. Yo, bu yerga pravila bor. O'sha pravilasi borligi uchun mana shu narsaga qatnashyapmiz. Biz qo'pol buni gapirishda biz pravila bo'lgani bilan atak pravilasi borligini biz ko'rsatganmiz jangimizda. A bo'lmasa yo tishlab olishimiz mumkin edi, yo ko'ziga qo'limiz tiqishimiz mumkin edi, yo kerak emas joylardan otib nima tirnashimiz mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Lekin bizda o'sha o'sha jang san'atini biz o'zimiz ko'rsataylik, nimaga qodirligimizni, kurashda qanaqamiz, ili qo'limizda qanaqaligini o'sha jangda ko'rsatganmiz. Ana pravila borligini ko'rsatganmiz o'zi. Aslida o'sha tushungan odamlar bo'lsa, вообще umuman medina bor sanachida hali imini yangi bu sport ichida tushunganlar o'zi tushunib olgan. Albatta o'zi sportni juda yaxshi tushunganlar o'sha boks sohasida bo'lar medina bor sanachidagi insonlar tushunib olgan. Haqiqatan pravilasi bor. Lekin davrida bo'lgan shu bispredelni sochidan tortganlari bor, paxta tepganlari bor, har xil holat bo'lgan, bunaqa holat ko'zlariga qultiq bo'lgan. Bunaqa janglarda ham ishtirok etganman demoqchisiz. Yo'q, bunaqasiga ishtirok etmaganmiz. Bu narsadan da, bu narsaga o'zimiz qarshi edik. Albatta biz o'sha pravilasi bor sportga. Lekin sizga vizaflar tashlangan o'sha vaqtda. Yo, bu vizap tashlanganlari adil. Mana xuddi aytdim-ku sizga, o'sha boshida deganim, u shaxs ikkita bir shaxs bo'layotgan bo'lsa, oldin o'sha tadbirkorlar bo'layotgan bo'lsa, tadbirkorlarning yoniga endi davlatda bunaqa imkoniyat bo'lmaganmi, bizani oila bilan qanaqadir ta'minlash yoki bo'lsa shu narsalar bo'lmaganligi uchun biz частный ishga ishlab, частный ishga ishlab. Qanday masalan частный? Частный ishga ketsam, bir kishi nabarmi qo'riqchi bo'lgan bo'lsa, o'sha qo'riqchilik qilib, biz o'sha yerdan tirichilik qilganmiz, o'sha tirichiligimizni yig'ib, musobaqaga o'zimizni yonimizdan ketaydik, bizga hech kim pul bermagan. O'sha tadbirkorlarni o'zi qo'llab-quvvatlagan bizani. Yo'limizga, o'sha gasinsamizga pul degan narsa bo'lmagan yerga. Realni biz yaxshi ko'rib bu sportni ota nimaydi? Yurganmiz bu sportga qarab. Ertaga kelajagimizda bizani yoshlarimizga realni foydasi tegsin, yaxshi sportchiga, to'g'ri sportchiga foydasi tegsin deb yurganmiz bu sportga. Bilasizmi, Sunnat aka, o'sha o'zingizni o'sha yaqin do'stingiz, ukangiz Ayibxon Kamolovdan eshitgandimda, biz Qozog'istonga o'sha kerak bo'lsa furalarda, katta mashinalarda, vaqti kelsa piyoda ham borganmiz jang qilgani deb aytib o'tgandi. Bu qanchalik haqiqat? Albatta, biz Ayub Kamolov bilan u ham legenda, uni ham hech kim shu sotsiyetalarga yoz yoshlarimiz orasida unaqa ko'p bilmasligi mumkin. Mana o'g'li tufayli yanada uni yoritayapti. Haqiqatan disiplinali bolada juda ko'p talant bor. Hozirgi yoshda ham, hozirgi o'zini yoshida ham talantli sportchi deb hisoblaymiz uni. O'zi uchun har doim formada yuradi, sog'lig'i uchun albatta, xuddi o'zimizga o'xshab. Joylari bo'lgan peshkom deb yalang yurib, o'sha urushib qozoqlar bilan juda ko'p bunaqa imkoniyatlar juda ko'p bo'lgan davrimizda. Qozog'iston bilan orada o'sha chegara yo'q vaqtda o'taydik, xonadonlardan o'taydik. O'sha xonadonlardan o'tgan vaqtimiz o'sha yerda как раз ko'chani bezori bolalar desa, endi ko'cha bolalari desa, o'sha ko'cha bolalari bilan asnoni biz stalkitsa qiladi. O'sha to'qnashuvimiz o'sha davrda bo'ladi. Albatta ular bilan o'sha urushib tanishganmiz. Ikkinchisi o'sha Qozog'istonda bu sportni biz o'zi rivojlantirgan odamlardan bittasi biz hissamiz qo'shilgan desam ham bo'ladi. Birinchi Qozog'istonning o'zida ham bunaqa sport rivojlanmagan edi. O'sha rivojlanishiga sabab bo'lgan odamlardan bittasi bizani ham qanaqadir hissamiz qo'shilgan o'sha joylarga. Umuman bu sport rivojlanib ketishiga so'ng Qozog'istonga. Birinchi Abulayxon klubni Qozog'istonda ana biz tufayli ochgan bitta tadbirkor.
Abilayxan klubi. Abilayxan klubi açılıp Sayfulina mı? Ko'chasida, ulitsa Sayfulinaga birinchi Abloyxon degan o'sha klub ochilgan. O'sha klubda zalda birinchi открытасын o'zimiz ochib, lentasini kirganmiz. Tadbirkor odam edi, qozoq bola, quruvchi edi. Umuman Medina Borisovani yiqqan, sportchilarni yiqqan o'sha bola bo'ladi. O'shani, o'sha bolani klubi eng birinchi klublardan bittasi deyman. Qozog'istonning o'zida. 2000 nechi ekan? Menimcha 2000 4 ekan. 2004 ekan, 2003 ta oxiri ekan shunaqa. Tushunarli. Biz aka jahon chempioni bo'lib kelganimizda. Keyinchalik siz Angliyada faoliyat yuritdingiz? Ha, ke o'sha orada takliflar bo'ldi. Angliyada yaxshi organizatsiya bor, o'sha Kechrich organizatsiyasi, hammamcha hali ham bor organizatsiya. O'sha organizatsiyaga harakat qildik. Harakat qilib o'sha Umid Mavlanov degan bir ukamiz bor edi. Aka dedi, Angliyada, u Angliyada yashasdi. Aka, davay boramiz Angliyaga. Endi u o'sha yerda edi. Angliyaga boramiz, mana shu organizatsiyalar bilan gaplashamiz qani deb taklif berdi. Biz da qo'llab-quvvatladik, poddержат qildik. Keyin sunnatiga bu haqida keyinroq to'xtalamiz. O'sha vizalar borasida gaplashaylik. Vizalar borasida jangga chorlovlar. Jangga chorlovlar o'sha nechinchi yil ekan? 2002 menimcha bo'lsa kerak. 2002 biz o'sha chiqib urushib yuribmiz. Toshkent shahrida o'zida, вообще umuman respublikada ancha-muncha ana shov-shuv bo'lgan o'sha davrda og'izda keladi. Hech kim bilmaydi, og'izda palonchi odam, shuncha odam deb salafani radio deymizmi? Shunaqa sportchilar orasida juda mashhur bo'lib ketgan davrimiz menimcha deyman. Endi qanchalik bu to'g'ri, illa noto'g'ri o'sha davrdagi odamlarni o'zi bilsa kerak deyman. Xullas takliflar da shu mana shu chastni urushga takliflar tushdi boshlardi. И o'shanda gapirishni boshladim men. Значит, gonorar bilan urushamiz dedim. Agar gonorar qo'ysanglar urushamiz. Lekin ofitsial musobaqaga bu narsa to'g'risida biz umuman gapirmaganmiz, bu narsani gapirmasdi ham. Ustozimiz nima deb qo'limizga bersa o'sha narsaga rozi bo'ladi bo'ldi. И xullas mana shu takliflar tushishni boshlagandan orada biz gonorar aytdik. Gonorar qo'ymasa prostak urushmaymiz dedik. Ha, qonun qoida bo'lgan u jangda ham. Yo, endi qonun qoida bo'ladi deb ayta olmasdim. U vaqtda bosh albatta bo'lish kerak. Endi u bizaga taklif qilgan bola ham sportchi bo'lgan. Boks sohasida bo'lgan, bosh karate sohasida bo'lgan, bosh kurash sohasidagilar kamdan-kam bo'lgan. Vaqt yo'q edi desam bo'ladi. Kurashchilar ichida ham menimcha vaqt O'zbekiston o'zida menimcha biza birinchilardan bo'lsa kerak. Alloh a'lam yana bir nima deb ayta olmayman. Bizagacha ma'lumot eshitmagandirim. O'sha kurashchilarimiz orasida ham shu birinchi chiqqan deb shu bizani gapirgan ora-oradan odamlardan eshitganimiz qolamiz. Yo xullas o'sha janglarda gonorarni qo'ydim. Men o'zim gapirdim. Kimdan taklif tushgan bo'lsa, gonorar bo'lsin, bo'ldi urushamiz deb. Yo xullas shu oralarda gonorar bilan bo'lgan narsada so'ng taklif bo'ldi, qo'llab-quvvatladik. 2002 kam 2002 oxirlari ekan shu. Xullas urushamiz dedik. Nasdan chiqdik. Ya'ni ko'cha, u ko'cha, bu ko'cha deganda arada bordik, urushamiz degan joyimizda u aytdi, "Yo'q" dedi. Sapernikimiz, "Men bu bolani bilaman. Bu bola yedini borsa-dan shuna shunaqa chiqmayman, men adashibman, boshqa gap, boshqa bolani o'ylagan ekanim, men urushmayman" dedi. Xullas o'sha momentda bilmayman nima berdi bizani gaplashgan odamimiz bilan. Nimadir o'sha urushmaganlik uchun qanaqadir o'sha summa berdi. Summa berdi, bo'ldi, summa oldi, urushmasdan so'ng qo'limizni berib 5-5 tashlab ketdi. Sportchi bo'lgan u ham. Ularning orasida nima bo'ldi? O'zlarini o'sha akalarini orasida nima bo'lgan? Qanaqa gap bo'lgan? Nima bilmayman. Xullas mana shu narsa. Undan keyin yana har xil joylardan o'ris bolalardan gonorar degan joyimizda hammasi atkaz qilgan.
bo'lsin, general bo'lsin degan joyimizda. Demak, sizda ikkita bo'lgan, bunday holat. Ikkita yo'q. So'ng o'ris bola bo'lgan, ya'ni o'ris bola ham, o'ris bola emas, o'zbek bo'lgan. O'sha orada o'zbek bola urushamizdi. U ham ko'rishmasdan turib rad qilgan narsani. Rad qilgan. Tushunarli. Endi sunnatdagi sizni Shavkat O'roqovni yaqin do'sti deyishgan, lekin ba'zi bir ma'lumotlar borki, ya'ni quloqqa chalingani Sunnat Ilyasov bilan Shavkat O'roqov ashaddiy bir-biriga raqib bo'lgan degan gap-so'zlarni ham eshitganmiz. Endi Alloh rahmat qilsin, yaxshi sportchi bo'lgan, ko'rganmiz Shavkat O'roqovni janglarini ham. Yaxshi o'rtog'imiz bo'lgan haqiqatan. Biz Toshkentga kelib tanishganmiz. Shavkat bilan bir joyda ishlaganmiz. O'sha sabab bo'lgan ishimizga, ota nima edi, kirishimizga, o'sha insonlar bilan tanishishimizga u ham sabab bo'lgan. Biz o'sha men urushib yurgan davrimda bo'lyapti deysiz. Urushib yurgan davrimda poytaxtga yorib ishlab yurgan vaqtimda, boshqa joylarga ishlab yurgan vaqtimda undan taklif bo'lgan. Biza bilan bo'l, biza bilan bo'lsang imkoniyatlar bor. Yordam bo'ladiganligi uchun biza deb bo'ldi, qo'llab-quvvatladik, bo'ldi, vse yaxshi. Taklif berdi, mana shunaqa oilalaring shunaqa bo'ladi. Ish qilib muhtoj bo'lmaysan. O'y joy bo'ladi dedi. Shavkat, so'ngamiz bor, Rasul degan. Taklif bergandan xullas shu sabab bilan ishga kirib ketdik. Shu insonlar bilan bilmayman, shu endi mana bir 20 yil bo'lyaptimi, 30 yil bo'ldimi, endi hali ham biz do'stmiz, og'aynimiz o'sha insonlar bilan. Do'stligimiz bor. Orada shu sabab bo'lib Shavkat bilan birgalikka ko'p kunlarimiz o'tgan, har kun pasti, har kun biz birga edik. Qaysidir joylarga agar ajralmagan bo'lsa, pasti har kun birga bo'lganmiz, bir odamda ishlaganmiz. U kickboxing nandi, biz edina borsin, hech qachon yo talashmaganmiz, yo biz mana shu MMA sohasidan biz mamnun bo'ladi deb albatta urushgan o'sha davrda. Botiraga uni ham olib borgan. Men to'g'risini bilmayman, bizadan oldimmi, bizadan menimcha ketim bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha Valkanovski bilan urushgani. Valkanovski? Ha, Valkanovski. Shlemenko. Ha, Shlemenko bilan. Shlemenko. Menimcha bizadan ketim bo'lgan. Menimcha ketim bo'lgan u. To'g'risini aniqini bilmayman. Yo'z bir nima deb aytmay. To'g'risini aniqini bilmayman. Bizadan ketim bo'lgan bo'lishi mumkin. Ketim men bilan birga turib, ikki xil yurishni boshladi. Xullas shu kurash sohalarida men bilan birga kurashdi, birga men u bilan boksga tushirdi. Para bo'lyurdi ikkamiz bir-birimizga. Ha, ancha ish qilib bir-birimizdan olib tolik. O'sha orada taklif qilishdi. Ya'ni biz o'sha boylarimiz taklif qilish boshlandi, bo'layotdi u davrda ham. 2005 so'ng Shavkatga men aytdim, urushsan dedim. Men urushmayman, meni kartamda sen urushsan. Xullas Ayub Kamalov Shavkat birga ziborga bordik. Qozog'istonda o'sha birinchi zibor qilgan joyimiz taklif biz o'sha Abdullaxon klubida triumf qilishni boshladik. Birinchi O'zbekiston, Timboy Qozog'iston o'zida ham endi darrov legenda bo'lib ketamiz yerga. O'zbek bolalar taqa o'zi ham aktivni, ham suhbatda ham, gaplashishda ham, muomalada ham juda ota nima edi, qozoqlardan ko'ra deyman. Azgina aktivniroq hayot qilgan deyman. Biz kirishib ketib, rahbarlari bilan ham hammasi bilan yaxshi ko'rib qoldik biz ham. Asl yaxshi ko'rib. O'sha yerda jangni olib chiqdik. Men olib chiqdim o'zim, sekundan bo'ldim. Shavkatga, Ayubga, Shavkatga urushib Shavkat chempion bo'ldi. O'sha musobaqada men vesimda chempion bo'ldi. Xullas bu chempion deydi, xursandchilik bilan O'zbekistonga olib keldik. Shu bilan orada Edina Borsodan ketin chiqmay ketdi, o'sha chempion bo'ldi. Chempion bo'lgandan oralaringa hech sovuqchilik tushmadi. Yo'q, sovuqchilik bo'lgan, albatta sovuqchilik bo'lgan, sovuqchiliklar orada bu sovuqchilik to'g'risida mana hozir savol berdingiz.
albatta sovchilik bo'lib, oramiz ikkamiz bir-birimiz bilan gaplashmay ketdik, urushib ketdik. Bo'ladigan yoshli davrda menimcha bo'ladigan narsa. Bo'lgan bo'lishi endi ko'p bu narsalarga qarshilik qilib qilma, oramizdagi mana bu narsa munosabat qolsin deb men ozgina muloyimroq bo'lganman. Ko'p bu narsani takror-takror unga gapirdik. Endi Xudo rahmat qilsin, o'zi ham eshitgisi kelmagan men, Alloh alam yo kimlandir gapiga quloq solganman. Xullas ozgina eshitmadi. Shu bilan oramiz sovib ketdi, bir-birimiz bilan urushib gaplashmasdan ketdik. Xullas o'lguncha gaplashmadik bo'ldi. Shu bilan orada o'lguncha gaplashmay ketdik. Shu bilan atnashamiz. O'sha urushdik, urushganimizdan keyin orada endi men bilmayman, bir 5 yil, 7, 8 yil o'tdimi, Alloh alam. Shu bilan suhbat bo'lmadi oramizda. Lekin qo'l berib gaplashgan joyimiz, yarashgan joyimiz bor, albatta yarashtirib. Sardor aka Tashxajayev. Kickboxing rahbari o'sha so'n yana yaxshi hurmatli bir akalarimiz bor edi. Oraga tushib bir-birimizni yarashtirib qo'ydi. Endi baribir qanaqadir sovuqchilik, u menga qilmaydi, biz men unga qilmayman. Oldingidek o'sha atnashamiz qolmadi, bo'ldi. Sovdi. Tushunarli, endi o'sha men bevosita o'zim guvohi bo'lganman. Ayub aka, siz Shavkat aka, Uroqovni o'sha janglarda birga bo'lganinglarda va ular orasida Abdulloh Sagdiyev ham bor edi. Adashmasam. Abdulloh Sagdiyev o'rtog'imiz bor, taqachilik. Boks boksda qatnashgan u. Sizlar bilan birga borar edi-da. Edina borsuvi qiziqqan, lekin jang qilmagan og'aymiz. Jang qilmagan chang. Вообще umum Toshkent shaharda o'zi Toshkent shaharda o'zidan bo'lmagan jangchilar. Jangchilar Toshkent shaharda o'zidan bo'lgan, shu oblastda degan o'sha Kamalov urushgan. Said Akbarov Said urushgan. Men urushganman. Yana kim Shavkat urushgan. Sizlardan keyin men yaqinda bilmasdim to'g'risi Zohid To'ychiyev urushgan ekan. Rustam aka Magdiyevni bilardim. Sizlardan keyin sizlar bilan borib urushganligini Rustam aka Magdiyevni bilardim. Yaqinda o'sha Zohid To'ychiyevni olib borib urushtirgan ekansiz, o'sha turnirda qatnashgan ekan. Hozir o'sha narsa David Zohid To'ychiyevdan oldin birinchi shu Muay Thai sport bo'yicha chempion mera bo'lgan nima Sobir familiyasi nima edi? Birinchi chempion mera o'sha Kutubayevlar bilan birga chempion mera bo'lgan Tohir nimani Murodni bir qarindoshi bo'ladi, bilmayman qanaqa qarindoshi bo'ladi. Qaysi Murod? Xonto'rayev. Xonto'rayev. Ana qadr qarindoshi bo'ladi. Ili shu yo ayoli tarafdan bo'lgan yo menimcha ayoli tarafdan yo bilmayman, yo otasi tarafdan yo onasi tarafdan Tohir degan bir og'aynimiz bor edi Muay Thai'dan. O'sha Murod shu bilan oldiga katta bo'lgan Muay Thai'dan. Maksim Gorkiyga Visakovotniga bir joy bor edi. Baxtiyor aka bir degan Baxtiyor aka degan bir akamiz boksyor bo'lgan o'zi. O'sha zal ochib, o'sha zalga biz ham trening qilganmiz, как раз Muay Thai trening qilaydi, boksyorlar trening qilaydi. И Кутубаев ham qilgan treningga. Erkin Kutubayev. И xullas o'sha orada bizaga menga gapirdi. Shu mana shu Tohir o'sha chempion mera bo'lib kelgan Muay Thai'dan Sobir bo'lganmi bo'lmaganmi men bilmayman. Yo prizor bo'lgan bo'lishi kerak bittasi, bittasi chempion bo'lgan bo'lishi kerak. Olib borib o'sha ularni urushtirdik. Birinchi o'sha umuman kickboxing mana shu yaqinroq kickboxing yaqinroq sportchilardan bular bo'ladi. Ular urushdi. Ular urushdi. Vaholanki shu kurashchilarga tushib qoldi ikkovlari ham. Shu udishayish bilan ikkovlari yutqizdi. Undan keyin как раз menimcha Zohid turishdi. Zohid to bordi. Shekil Zohid ham bizga ham ustozlar ham qilaveradi ora-orada. Ustozlar ham qilaveradi. Yana lapa bo'yicha da ancha bizga uni yordam tegan og'aynimizda. U so'n Rustam Nigmat kickboksingda. Birinchi kickboksingda Rokabashkadan urushgan bolada Nigmat degan bir ukamiz i Rustam degan Sagdalayev o'zimiz ukamiz. Magdiyev Rustam. U yana bilmayman, yana kimdir bor edi-da, uch kishi shekilli. Shu ularni urushtirganmiz.
Ayub Kamalovni qanday tanishgansiz Ayub Kamalov bilan? Bilmayman, Xorazmdanmi qanaqadir bir yo o'zbek kurashdan ili zudodan qanaqadir bir musobaqa bo'layotgan vaqti ko'rishdik biz. Shu ili gazetada ko'rgan. Gazetada ko'rib, o'sha o'qib, menimcha izlab topdi meni, topib gaplashdik. Men aytdim, endi kurash sohasidagilar ko'proq o'ygirish ko'proq ulaga dedim. So trenirovka bilan shu bir trenirovka jarayonini ko'raysan bilan dedim. O'shanga qarab aytaman senga, sen yetasan yo yetmaysan dedim. Shu orada u borib chempion bo'lib keldi. Zudodam jangavorsan bu. Yo'q, u vaqt jangavorsan bo'lgan yo'q edi. Birinchi jangavorsan bo'lgan hozir men urushganman aytaman. Jahon chempionatiga. Hozir unga kelamiz. U vaqt san bola jangavorsan bo'lgan yo'q edi, quruq san borning o'zi bor. Xullas keldi Ayub Kamalov, nima Xorazmda chempion bo'lib keldim dedi. Keldi oldimga, endi mani olib bor urushaman. So'ng trenirovka qilamiz dedim. Trenirovka qilamiz, jarayonda sinab ko'rdim, bir kishi bilan kurashtirdim. Kurashini ko'rdim-u, birdan gapirdim. Senga imkoniyat juda ko'proq ekan dedim. Sen g'alaba qozonasan dedim. Xullas shu bilan haqiqatan kurash kuchli bo'lgan. Ha, bittada ko'rganimdan o'zi aytdim-da unga. Chunki o'zimda ichida yuribmiz-ku narsa. Shu kurashchilarga ko'proq imkoniyat borligini bilganmiz. Xullas birinchi musobaqaga olib borib, o'sha birinchi musobaqamizga chempion bo'lgan. Akbarov, Akbarov klassik bo'lgan. Takje Akbarov men bilan birga yurib, Said Akbar. Ha. Said Akbar chempion bo'lib, men bilan birga chempion bo'lgan bir nechta turnirlarga o'sha Pankratiyonda. Nasib qilmadi o'sha jahon chempionatida urushish unga. Urushish kerak edi, 70 kilodan urushish kerak edi. 70 kilodan ular bitta koreyalik bilan bitta menimcha Tailandlik deb qo'ydi shekilli, shu bilan uni vesida. Ular tushunarli. Sunnat aka, endi o'sha aytib o'tdingiz-ku, axirada bo'lganmiz, qo'rovchi bo'lganmiz, shu janjallar ko'chadagi. Endi meni qulog'imga chalingani shu o'sha O'rdada, O'rdada, nimada, hududda siz bilan siz ko'chada kim o'sha janjallashib qolgansiz? Hamda ular ko'pchilik bo'lib ketganda o'sha Anxoriddan suzib qochgan ekansiz, qochib ketgan ekansiz. Endi meni quloqimga chalinishi bo'yicha bu shu masalada shu masalaga oydinlik kiritsangiz. Albatta, erda qochilmagan, albatta ularga qarshilik ko'rsatgan biz. Ko'la ko'pchiligida bir 15 kishi bo'lgan bo'lsa, biz u bola bilan urushib, undan bir 3 oy 4 oy oldin urushib, kimligini va sportga bu sportga unaqa aloqasi yo'qligi va bu sportdan hech qanaqa natijaga erisha olmasligini biz dokazat qilib ko'rsatib qo'yganligimiz uchun so'ng u ko'chaga yurgan-ku bola, ko'chaga yurganligi uchun alam qilib, unga menimcha ichida vijdoniga tegan shekilli. Xullas u ko'cha bolalari bilan bolalar desam shu ko'chaning bolalari bilan yig'ilishib o'zini ukalari bilan bizni ozginagina jazolab qo'ymoqchi bo'lgan. Jazolab qo'yamiz deb endi yoshi katta odamlar ham bo'lgan yerga. Shu o'rtada badminton o'ynadigan joyimiz bor. Men ham o'sha yerga badminton o'ynasdim, qariyalar bilan gaplashasdim, suhbat qilaydim, ham suzasdim. O'sha orada bir kun trenirovka qilib suzib chiqayotgan vaqtim qarasam o'sha bir vaqtlar bir 3-4 oy oldin urushgan bolamiz. Ha, yaxshimisan Sunnat deb kelib ko'rishib, qarasam vaziyat yaxshi emas. Bir begona bolalar, endi bilamiz, sportchi bolalar. Qarasam o'rab olyapti meni, o'rayapti. O'sha o'rayapti, men endi o'zimni himoya qilishim kerak. Badminton o'ynadigan plashatkamiz. O'sha plashatkaga o'sha bilaman, shu urushamiz yerga. Bo'ldi, vsyo. Mayli, men urushaman, men bir o'zimman. Endi ular vaholanki 15 kishi tashlayapti, tashlamasdan olib bilib o'tiribman, shu ular tayyor shu meni urgan. Xullas o'sha orada anu bola qo'lini tashlab qolgan. Tashlagan vaqti yaxshi, men o'sha ozgina o'sha sezgirligimiz yaxshiligi uchun ozgina o'zimiz tortib udarni o'tkazib yuborgan biz. Keyin so'ng gapirishni boshlagan biz. Nima kerak edi senga bu narsa? Biz san bilan o'g'il bolachasi, marchasi qilli, san o'zi aslida moshin berishing kerak, yo bo'lmasa o'sha 20 ming qo'yilish kerak edi-da, gonorari bor. O'sha gonorari qo'yilish kerak edi, ili moshin qo'yilish kerak.
qo'yilmadi, sen javob bera olmading o'zi, o'zingni gapingga. Endi bugungi kunda kelib, hozir shu bolalar bilan azginagina menga bosim o'tkazyapsan. Bu to'g'rini ishlamas deb, o'sha gapirib ular bilan o'zimni himoya qildim. Himoya qilyapman. Ha, ular shularni o'rab olinglar deyapti. И o'sha orada orqadan o'sha prezident devonning orqasidan chur bo'lib milisa xodimlari uchta chollar hammas bolalar milisalar deb qoldi. Organ odamlar deb qoldi. Tapar hammas i hammam sarqaldi o'sha yerga. Biz o'sha joyda hech yoqqa qochgan yo'qmiz, hech yoqqa qochmaganmiz. Albatta nima bo'lsa peshanamizdan ko'raydik. O'sha jarayonda Umid Mavlanov degan bir ukamiz bor, ana o'sha shoid. Bugungi kunda Londonda yashaydi. O'sha bola hammasini ko'rgan. Umid Mavlanov o'sha sizni Angliyaga taklif qilgan inson. Ha, inson. Ha, sportga aloqadormi? Albatta, o'zi sambo bo'lgan, sambo zudoga qatnashgan internatni bolasi, sport shkolani bolasi, YouTube o'sha o'zbek kurashdan shu jahon chempionat bo'lgan bor, o'sha sabab bo'lib borib Angliyada ketdan yana qaytib ketib Angliyaga yashab, shu ancha bir 5-6 yil yashab, so'ng meni taklif qilgan. Aka, mana shunaqa sport bor, o'sha yerga davay, siz chiqing, berga O'zbekistonda ishlama bo'lmaydi baribir. O'rtoq bo'lsangiz, Sayuzda bo'lsangiz, ishlama yo'q. Bir nimaga erishmaysiz, o'sha agar chetga chiqsak, yaxshi bizga imkoniyatlar bo'ladi degan taklif berdi. Davay deb поддержат qildi. И sabab bilan ketdi Angliyaga. Angliyaga o'sha birinchi bitta turnirimizga chempion bo'ldik. So'ng ikkinchi bitta katta turnirimizga tanklar bitirishgan bizlar bilan bitta katta Tank Abbott. Abbott. Belfort turishgan bizlar bilan bitta. Victor Belfort. Ketdan anu oq sochli bor edi. Nima kutyurmi? Randy Couture. Yo, Koshchakmi? Ha, Kosh Bayets, u yaxshi bo'ldi. Oqsoch Bayets. Ha, oqsoch, ha, yaxshi. Koshchak. Ha, u amerikanitsi. U urushgan bizdan kam. Endi shu taniqli ko'p sportchilar bizlar bilan bitta kartaga urushgan. Hammas bilan o'sha davrda og'ayni bo'lib qoldi. Tankda ayol urushgan, ayol. Tankda bitta ayol. Ha. Ayol urushgan uni. Bir ajoyib bo'lgan turnir, ikkinchi turnirimiz juda ajoyib bir o'tgan, qizg'in. Cage Rage-midi? Ha, Cage Rage. Ligan nomi. Ha, Ligan. Hozir Cage Fury bo'lsa kerak. Ha, bosh o'sha o'zgartirdi, menimcha o'zgargan bo'lsa kerak. Biz o'shalarni klubiga taklif, o'sha birinchi musobaqamizdan keyin, yutganimizdan keyin bizani o'sha qaradi, işte o'rinimiz balandligini. И nimaga taklif qildi? Birdan yaxshi musobaqaga taklif qildi. И orada o'sha jahon chempionati deganim, chempionat merab bo'lganda shu organizatsiya UFC emasda, endi boshqa organizatsiyalar bor edi. Menimcha Pride ham bo'lgan bo'lishi mumkin, endi men bilmayman. Pride bor edi, taklif bo'lgan bo'lishi mumkin, biz tarjimon yo'q edi-da. Tarjimon yo'q edi, ko'p promotorlar juda ko'p edi yerga. Juda bu musobaqa qanaqa qiziqarli, juda popularni bo'lib o'tgan. Koreyada juda известный bo'lib, juda katta-katta sportchilar urushgan deganim, o'sha tiyajdan o'sha bola urushgan, 3ta boy qilgan bir kunda. 3ta boy qilgan, i men 3ta boy qilganman. I Karslan o'zi o'sha nima 70 kilodan Said o'sha og'aynimiz urush kerak bo'lgan, Said Akbar urush kerak edi, urushmadi. И xullas o'sha musobaqada bizga taklif bo'lgan bo'lishi mumkin, biz universal bilmayman, lekin eng qizig'i $50,000 ha, Koreyadami, Angliyadami? Yo'q, o'z chempionat meni aytibmiz. Ha, chempionat meni. Chempionat meni eng gonorar 50 ming bo'lgan bo'lsa, qarang, eng qizig'ini aytaman. Menga o'sha yerda 45 ming olyapti-da, menga 5 ming beryapti. Yo'q, kim 45 ming? Ha, o'sha promotorimiz. Qayerlik edi? Promotorimiz Koreyan o'zidan, yo Koreya yo o'sha ko'zi qisiq davlat tillarida Koreys yo Koreysligini bilmaymanku, o'sha ingliz tilida gaplashgan. Zarracha bir qilmagan ekanmiz, oti nima edi? Qiziqmagansiz. Pulga xirs qo'ymagan. Ha, xirs qo'ymagan ekanmiz deganim, endi men hozirgi yoshligi ham aytaman bu narsalar. Albatta pul birinchi o'rinda emas. Albatta sizlar g'alaba qozonsanglar, albatta bu narsa pul ham kerak,
Pul o'zi quvib yuboradi, g'alaba qozongan. Undan keyin g'alaba qozongandan keyin o'sha narsani o'zi sizlarga dastatishni, sizlarni yaxshi ko'radigan odamlar ko'paysa, bugungi kunda sizlar hech qayerga qolmaysizlar. Har doim sizlarni hamma vaqt insonlarni xalqni o'zi qo'llab-quvvatlaydi. I o'sha nima bilan gonorarda endi menga Mr. Li aytyapti, necha yildan keyin nima pulingni olmagansan deb. Oradan 15 yil o'tib, 20 yil o'tib, ham mustaqil menimcha siz ishtirok etgansiz, biz bir nima qiluvdik, konferensiya qiluvdik. O'sha konferensiyaga ishtirok etgan bo'lsangiz, siz bilasiz. Nima olmagansan gonorarini olmavdingmi deb gapirgan. Men aytdim, menga bergan narsasini oldim dedim. Necha pul olgansan dedi, men aytdim, mana shuncha pul oldim dedim. O'zim hayron bo'lib xafa bo'lib qoldim. Endi kak bizaga ustozda, hozir ham mana bugungi kunda chempionat o'tkazyapti, sizni xabardor qilaman. Xullas, ayrim qaysi bilmayman, men ketdim undan keyin Koreyaga ketdim. Koreyaga ketib shu zubor qilib yurgan davrim, zubor qilib keldim. Qanaqadir mensharodan qanaqadir musobaqa bo'ldi, erga urushdik. Mehmon bo'lib bordim, pachotni mehmon bo'lib bordim, pachotni mehmon bo'lib edini borsa-da o'sha qatnashdik. O'zbekiston prezident qildik. Osha umuman edini borsa-da emin nima shu Pankratyonni prezident qildik. O'sha ochamiz yurgan davrlarimizda 2004 lik ham shunaqa. Severni Koreyaga edi. Shimoliy Koreyadan. Yo Janubiy Koreya. Yo Janubiy emas, shimoliy. Shimoliy. Shimoliy Koreyaga. A Mr. Kimmi? Yo'q, Mr. Li u boshqa. Qaysi ularning ichidagi anu nimalar? O'zbekistonga keldi-ku. Yo'q, yo'q, Mr. Li u Janubiy. Mr. Li. Janubiy Koreya. Shimoliy Koreya ham bor, Shimoliy Koreyaga ham borganmiz. Pankratyonni. Pankratyonni prezidentil bo'lib borganmiz. Vaqt endi ochilmagan. Ochilmagan, biz prezidentil bo'lib borganmiz. Bizaga taklif bergan qanaqadir Osiyo yedini borsalar ichida Osiyo o'yinlari bo'lgan, qaysidir Osiyo yedini borsalarni mana shu umuman yakka kurashlarni bir nimasi bo'lgan. Festival bo'lgan, o'sha festivalda biz prezident qilishimiz kerak edi. O'zbekistonimiz prezident bo'lib borganman. Tushunarli. Sunnat aka, siz kurashdan chiqqanligingizdan aytdingiz-da, stoykani o'sha qo'l oyoqni qanday qo'ygansiz? Kimlar yordam bergan qo'l oyoqni qo'yishga? Yana birinchi boshiga qaytamiz, internetga qaytamiz. Internetga. Internetga qaytsak, o'sha internetda o'qiganda jarayonimizda sportchilarni ichida endi bizda boks bor edi, kurash bor edi, futbol bor edi, gimnastika bor edi, gimnastika bor edi, fiktavaniya bor edi, strelba bor edi, baydarka bor edi, yana qaysi vid sportlar bor edi. Ancha vid sportlar bor edi. Ko'p vid sportlar bor edi. O'sha orada biz boksyorlar bilan qo'shni edik. Boksyorlar bizga o'taydi, kurashni o'rganaydik, biz boksyorlarga o'taydik. Orada talant bu o'sha ularlardan qochishlik bu hissiyot, ichki hissiyotni o'zi bizani bermagan o'sha narsaga asragan o'sha narsalardan o'sha yoshligimiz jarayonida o'sha mashina narsalardan saqlangan biz boksni bilmasa ham или ani boksyor kurashni bilmasa ham biz o'lim bilan kurashganmiz, u qo'lini otgan bo'lsa, nimadir qilgan bo'lsa, biz oyog'iga kirib yiqitgan bo'lsa, boksga tushmagan biz, yo'qmasa tushgan bo'lsa ham biz ko'proq barba anosiga tortgan biz uni. Nimaga? Kurashga tortgan biz. Shu o'sha menimcha shu nimalari qoidalari, boks qoidalari o'sha jarayonlarda o'tgan bizga, menimcha. Deyman, so'ng tez kirishib ketdik bu narsaga. Tez kirishib ketdik. O'sha Shavkat bilan ishlar davrida Botir aka bizga ko'p ustozlik qilgan. Ya'ni shu vaqtda ko'cha o'zida o'sha Shavkat bilan ko'p paraga ishlab, ya'ni lekin men eshitishimga qaraganda bir bokschilar bilan taniqli bokschilar bilan ham o'sha sparringlarda ishtirok etgan ekan, yordam bergan ekan. Adashmasam To'lashboy Doniyorov, To'lqin Qilichev. Yo'q, ular bilan ishlagan joylarimiz bo'lgan. Ularni taklif qilgan biz, ular kelgan zalga, ular To'lqin Qilichev bo'lgan, To'lash bo'lgan, Bekzod Qodirov bo'lgan. Bekzod Qodirov. Ruslan nima familiyasi? Dadaxonov. Yo'q, yo'q, yo'q. Tyashimiz, Tyash, Polo Tyash. Chagayev. Prezor Olimpiada
Yo, Rustam Saidov da aytdi. Saidov bo'lgan. Bular i orada professional boksdan nima bo'lgan? G'ayrat Ahmedov. Jerry. Jerry u bo'lgan biz bilan paralelga ishlagan. Yana ularning orasida ha ular bilan unaqa ko'p ishlamagan Muhammad Qodirlar yana professionallarga o'sha urushgan. Men bu sportchilar albatta biz bilan ko'p o'ta nima edi? Jarayonda i men bu nimani? Boksyorimiz u yana chempion beramiz professionallardan Bekzod o'ta nima edi? Tennisni rahbar ayol tennis Dilshod Mahmudov. Mahmud Dilshod men bilan paraga ishlagan. So'ng Moskvadan kelgan o'zi Moskvaga yashab, Moskvaga internetga o'qigan o'zbek bolalar bor edi. Ular biz bilan kelib ko'p paraga ko'p ular ham ishlagan biz bilan. O'sha mana shu jarayonda endi u bolalar yo'q bo'lib ketdi anchasi. Bilmayman, yo hayot emas. Dilshod Mahmudov u ko'p ishlagan biz, to'lash bilan ko'p ishlagan biz. Bekzod bo'lgan Matchonov bo'lgan, Jasur Matchonov. Jasur. Endi hal paralelga bo'lmagan, ular kelib nazorat qilib birga bo'lganmiz. Ha, u yoshroq bo'lgan ham menimcha. Ha, ular yosh, ular yosh. Ular chest trenyorkamiz jarayonni ko'rib, o'zining fikrlarini, qanaqadir gaplarini gapirganmiz. Endi orada ish bo'lgan, o'sha ish bilan ham bog'liqli joylar bo'lgan. Bolalar. Nima? Qaysi boksyorimiz? Tajamiz bor edi prizor olimpiada u ham. Rustam aytdi, Said. Ha, Rustam Saidovdan tashqari u ham prizor, Sergey Mikhailov. Sergey Mikhailov, ha. Sergey Mikhailov. Sergey bo'lgan. Sergey bilan shu ko'chada og'ayni bo'lib yurganmiz. Bilan ham shu davrlarimiz o'tgan. Yaxshi davrlar o'tganmi? Ha, yaxshi davrlar o'tgan. Yomon ham bo'lgan. Yomon ham bo'lganmiz, bizga ta'sir qilmagan, yomon. Albatta, menimcha endi Xudoning o'zi bir panoh bergan shekilli. U bilan hech qanaqa bir şey, oradagi gap so'zlarimiz bo'lgan bo'ldi. Lekin padirot qilganmiz uni. Real qiyin davrda qo'llab-quvvatlab o'sha Andijondan kelgan vaqtda Valjon aka bor edi. Valjon aka invidan organizatsion boshlig'i o'sha o'sha kishi bir kishiga aytgan, bir akamizga aytgan, o bola men ungacha Sergeyni bilmasdim. Bilaydim, atashinamiz yo'q edi. Mana shu nimaga invidaga ishga kirgan endiga birinchi ishga taklif qilgan vaqt Valjon aka shu sharoit yaxshi emasligiga vaqti biz uni shu sharoit yaxshi bo'lishiga sabab bo'lgan bolalardan bittasi mana bu narsa gapirish kerak emas deyman ну baribir gapirib qo'yganimiz yaxshi yuqorida aytib o'tdingiz-ku Toshkentda o'sha qo'riqchi bo'lganmiz, ahrana bo'lganmiz, o'sha pul uchun, o'sha pulni olib musobaqaga borganmiz. Samarqanddan Toshkentga kelib, Toshkentda o'rnashib olishda qanchalik qiyinchilik uchragansiz? Qanday qiyinchiliklar boshdan kechirgansiz? Qiyinchiliklarda juda bu qiyinchiliksiz odamzod menimcha bir nimaga erishdi o'zi. Esda qolarli, hech unutilmaydigan qiyinchilik bo'ladi-ku. Masalan, ko'chada qolib ketganmiz yo, qorningiz och qolib ketganmi, yeyishga nimadir topa olmagan shunaqa holatlar bo'lganmi? Qorin albatta och bo'lishi mumkin. Och xulagan davrlarimiz ham bo'lgan albatta. Akbarov Said bilan birga yashaganman. Bitta joyda talashib, urushib men ovqat qilsam, u go'shini yeb qo'ygan. Ya ovqat qilgan vaqtda men go'shini qo'yadim. Bunaqa davrlar ko'p bo'lgan. O'sha bitta xonada bir joyda yashaymiz. Son u ishlaydigan joy bor edi transportni, prokuratura, transport militsiya bor edi. Qosim akamiz bor edi, bir akamiz hozir ham rahbar u kishi, polkovnik menimcha. Qosim aka bizani Gulya ular hammasi bitta Akbarov shu birga ishlagan hammasi bitta joyda ishlagan. Qosim aka bizga ko'p imkoniyatlar yaratib bergan, tekin ovqat imkoniyati o'sha transportda это nimani militsiyachi sharoit qilib bergan. Sharoit qilib bergan, imkoniyatlar qilib bergan Qosim aka. Yaxshi akamiz, hali ham anu nimamiz oqibatimiz yaxshi. Inson bilan. Adashmasam, o'g'lingiz Aslon Islomovmidi? Ha. Ha, sizni yo'lingizdan ketyaptimi? Kim? Sabab desam Edina Borisovaga qiziqishi juda baland edi uni. Albatta hozir ham baland deymiz. Menimcha u qonida bor narsa. So'nmasa kerak u. Har doim
o'sha Habibni birinchi chaqirgan davrimizda как раз Habib biz o'sha Anona Yedinoborsoda o'tkazgan musobaqamizga boyovoy greplingni boyovoy greplingni o'sha kattalar o'rtasida o'sha respublika mishtanovda qanaqa turnirda yutdi. Shu o'rinda o'sha 2017-yilmidi Asian Fight turnir o'tkazganinglar? 2016 ekan shekilli. 2017. 2017. Yo'q, 2016 yoki 2017. Ha, to'g'ri. 2017. Ha. Juda ham bir katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi-da. Jean-Claude Van Damme kelish kerak edi, Fyodor Yemelyanenko kelish kerak edi, lekin ular kelmadi. Steven Seagal keldi va Steven Seagal bilan ham mojarolar yuzaga keldi. Shaxsan men o'zim guvoh bo'lganman o'sha Toshkent mehmonxonasida qanaqadir bir vaziyatlar yuzaga keldi, tortishuvlar yuzaga keldi. Xullas Steven Seagal musobaqada ishtirok etmadi. Musobaqaga ishtirok etmagan joyida sabablar ham bor. Albatta. Musobaqada endi bu og'izda gapirishimiz juda oson. Albatta, muhokama qiladigan odamlar juda ko'p. Tashqaridan ko'rib buni sana o'zining fikrini bildiradigan kommentariyalarda yomon fikr bildiradigan odamlar ham juda ko'p bo'lgan. Albatta, ichida bo'lsa u narsani juda yaxshi biladi. Ichida yurgan odam juda yaxshi tushunadi u narsani. Juda ko'p qiyinchilikka uchradik. Juda ko'p qiyinchilikka uchradik desam, bizga O'zbek Telekom kompaniyasi o'sha как раз finansiy tarafdan ular bizani eng birinchi sportchimiz nimamiz bo'lgan qo'llab qo'yadilar homiyimiz bo'lgan i u orada valyutani kursi o'zgarib qoldi ular homiylik qildi valyutani kursi o'zgarib qoldi biz aytgan kursga emas u juda past narxda bo'lib ketdi shuning uchun o'sha katta o'sha dunyoga tanilgan nima sportchilar, aktyorlar hammasi qolib ketdi bu narsalar. Qolib ketdi deganimizga o'sha gonorarga ular ko'nmasdi. Gonorarga tabiiy holat ular bunaqa gonorarga kiymasdi. Tabiiy holat imkoniyatimiz boricha ketin shu Steven Seagalni ushladik. Jean-Claude Van Damme kelish kerak edi. Fyodor kelish kerak edi. Yana qaysi bir aktyor manimcha Osiyo tarafdan idini borsa o'zini aktyorlik tarafidan ko'rsatgan bir qanaqadir aktyor bor edi ili Malayziya ili Indoneziya mana shu tarafdan Toni Jami o'ng bankmi o'sha kelishi kerak edi xullas bir uchta to'rtta ota nima edi taniqli nimalar aktyor sportchilarni chaqirgandi ayrim shu sabablarga ko'ra valyutani mana shu o'yiniga shu nimasiga ko'ra biz sabablar bilan ularni chaqirolmay qoldik. Homiylarimiz o'zini qiladigan narsasini qildi, yordam berdi, podpora qildi. Valyutani kursiga o'sha vaqt как раз ayni o'zgargan momentda davlat tarafdan valyutani kursini nimasini pastga. Sunnat aka endi ko'tardimi? Yo'q, ko'tarib yubordim. Ko'tarilib ketdi. Endi sizni shogirdlaringiz deganda misol uchun Mangust o'sha Mansur Tugizbayevni ko'ramiz xolos-da. Qolgan shogirdlar ham bormi? Asosan Mansur Tugizbayev bilan ko'proq siz birgasiz-da. Albatta, shogirdlar juda ko'p. Ko'plarida ko'plari yosh, tashqari O'zbekistondan tashqariga chiqib ketgan, Rossiya. Yo, Mansur Tugizbayevdan boshqa yana qaysi jangchi sizda rostmana shogirdim deb hisoblaysiz? Endi hammasini gapirsam o'sha hozir bugungi kunda manba nimalarga klublarga qatnashadigan sportchilarni pashti eskilari hammasi bizaga shogirdlik bo'lgan. Hozir nima edi Jasko klubi desa Jasur. Jasur Alijon. Jasur Alijon klubidagi ko'p sportchilarni ichida eskilarda bizani ukalarim shogirdlarimiz desam endi biza bir kun bo'lsa ham nimadir bo'lsa ham gapirgan narsalar endi bir kun bo'lmagan o'sha davrda
yil vaqti yo'q edi desak bo'ladi. Bilasiz, Karim davrida bu narsalar juda ozgina MMA bosim nima ruxsat yo'q edi. Bosim o'rtasida bo'ladi, nu baribir biz kelishib, o'sha davlat sohasidagilar bilan kelishib, biz tarbiyalaymiz, bilan to'g'ri yo'lga boshqaramiz deb. Mana shu maqsad bilan ko'plarini davlat sohasiga kirib ketganlari bor. Ko'plar chetga chiqib ishlab, o'sha hayotiy sportdan tashqariga chiqib o'zi uchun qilib, ko'plari mana bugungi kunda ham o'sha jasur o'sha tiyajlarimizdan tiyaj. Mirza Muhammedov. Jasur Mirza Muhammedov. Yana kim desam ekan? Shu Jasur bilan shug'ullangan ko'plarni, endi ismlarini ko'plarini bilmaymiz, ismlarini bilmaganim yodimizga borligi hammasini yodimizga yo'q. Endi Mansur Tugizbayevga kelayotgan bo'lsak, Mansur Tugizbayev qolgan. O'sha zalimizda mana bugungi kungacha ham siz ishingizni davom ettiring. Ha, men qanday zalni, qanday o'zim barpo etgan bo'lsam, o'sha zalni olib, shunday olib Mansurga berdim. Taqdim qilib ketdik. Hozirda nima ish bilan mashg'ulsiz, unutdingmi? O'zim shug'ullanyapman, takje ozginagina. Sog'liq uchun. Sog'liq uchun tirichiligimizda shu hali ham sport yo'nalishi bo'yicha orada qisman-qisman kichkina biznes qilganmiz, o'sha orada o'sha narsalar bilan hayotimizni kechirib yuribmiz. Mana endi Koreyadagi faoliyatingizga to'xtalsak, Koreyada qanday turnirlarda qatnashgansiz? Koreyada o'sha jahon chempionatiga qatnashdik. Bo'ldi. Undan keyin prosta kak o'sha jahon chempionatida necha kilogram vaznda ishtirok etgansiz va keyinchalik o'sha jahon chempionatida ishtirok etganlardan qaysi jangchilar mashhurlikka erishdi? Sizlar bilan birga jahon chempionatida ishtirok etganlar orasida. Rossiyalik o'sha tiyajdan urushgan Aslan familiyasi nimasi? Chechen bo'laydi. Mahmud. Ya, u yosh katta, menimcha 72 ni bolasi edi. 73 ni bolasi edi. Muay Thai'dan chempion mero bo'lgan, как раз bizani Erkin Kutubayev bilan urushgan chempionatida. Yo urushgan, yo undan oldin, yo undan oldin bo'lgan, yo undan keyin shu jahon chempion bo'lgan Muay Thai'dan. O'sha bola Koreyada chempion mero bo'ldi i hozir UFC'ga urushadigan ikkita Qirg'izistonlik qizlarimiz bor. Shevchenko, Valentina, Antonina. Antonina bilan Shevchenko ular urushmagan. Urushish kerak edi, lekin o'sha bizning turnirimizda. Ular urushmay, o'sha yerda taklif tushgan edi. Bizga ham taklif tushgan edi o'sha Amerikada. Ular bir amallab Amerikaga ketib oldi, biz qolib ketdik. Demak, sizga taklif bo'lgan Amerika promotionda. Bizga UFC dan emas, lekin boshqa promotion. Yo, boshqa promotion. Endi imkon borida biz borsak u davrda juda ko'p imkoniyatlar bo'ladi bizga chiqaydi. Nega bora olmagansiz? Viza bilan mana shu bog'liqlik joyi bo'lgan. I davlat tarafidan degan o'sha bizga ofitsial o'sha federatsiyamiz yo'qligi, Pankration ochilmaganligi, agar bo'lganga Pankration ochilgan bo'lsa ham, biz Pankration ochilgan pismo qilib o'sha davrda bir amallasak bo'ladi. Shu ayrim sabablar bo'lib biz qolib ketdik. O'sha Shevchenkalar ketib qoldi. Menga taklif tushgani aniq o'sha davrda. U vaqtda UFC dan ko'ra Pride kuchliroq bo'lgan-ku, Pride dan takliflar bo'lmagan. Pride ham unaqa rivojlanmaganda. 2003 biz urushgan bo'lsa, 2004 dan boshladi ular rivojlandi. Fyodor 2004 dan urushni boshladi. Ma'lumki ungacha bularning versiyasi ko'proq o'ynagan shekilli rol. O'sha mashi Koreyaning versiyasi ko'proq ko'p taniqli sportchilar ko'p edi. I 2004 dan boshladi ular rivojlandi. Ma'lumki undan ham oldin bo'lgan, endi unaqa ommaga unaqa otilmaydi, hali taniqlimasdi. O'z internetda o'zi unaqa yaxshi emasdi, buni bilasiz. O'sha Koreyadagi jahon chempionatida Mayerbek Tyson urushgan. Yo'q, Mayerbek urushmadi. Bilishimcha Taysunov bilan munosabatingiz yaxshi bo'lgan. Ha, munosabatimiz. Taysunov bilan biz birinchi MMA jahon chempionatiga tarixda birinchi MMA'ni o'tkazgan MMA'da, вообще. MMA'da o'tkazgan jahon chempionatiga men urushganman. I также sambodan birinchi jahon chempionatiga sambodan men urushganman. Вообще prizor bo'lganman.
Birinchi prezyor. Jangga borsam bo'ldi? Bay bo'lsam bo'ldi. Ha, jangga borsam bo'ldi. Birinchi. Qayerda bo'lgan edi? O'zbekistonda bo'ldi. O'zbekistonda bo'lgan. Keling endi o'sha Fyodor bilan munosabatingiz yaxshi. Qanday tanishgansizlar Fyodor bilan? Fyodor bilan mashg'ul umuman sport orqali nima? Fyodor Emelyanenko bilan. Fyodor Emelyanenko bilan uni Vadim Finkelshteyn bilasiz. Vadim Finkelshteyn. Umuman tashkil qilgan nimalardan bittasi insonlardan. Asli Farg'onalik, o'zi Farg'onalikligi uchun tanishib, gaplashib u bilan kontakt qilib, shu o'zbeklarni oshini sog'inaman deb o'sha yaqinroq o'sha u kishi bilan mana shu orada tanishib ketdik. Nechinchi yil ekan? 2005 manimcha 2005larda qatnashganimiz testni yaxshi bo'lib ketdi. И как раз 2004 agar jahon chempionat bo'lgan bo'lsa, Ashbayeva Sambodan ular Bayeva Sambodan o'zini qoshiga oldi. MMA Bayeva Sambodan qoshiga olib, birgalikka Bayeva Sambod bilan Sambo Bayeva Sambod bilan birga sotrudnichlik qilish boshladi. Vadim Finkelshteyn. И o'sha orada men taklif qilgan joylarga boraydim. O'sha MMA dan o'sha Bayeva Sambodan bo'lgan vaqtda bu vaqtda prezidenti Sambon prezidenti Fahriddin aka Fazliddin aka o'tib ketdi odam menimcha. Yo'q, bilmadim, men o'tib ketdim. Ha, bit yo akalari o'tib ketdi, El Fazliddin aka o'tib ketdi. Fazliddin bo'lishi kerak. Yodimda hozir. Fazliddin aka ukasi bor. Hayot o'sha bo'yicha Sambon prezidenti bo'lgan. Xullas o'sha orada o'sha jarayonda Samboga qatnashib, Bayeva Samboga qatnashib, O'zbekistonni biza O'zbekistondan biza men qatnashdim, yana boshqa esa. Birinchi jahon chempionatida qatnashdim. Birinchi jahon chempionatida. Fyodor kelib urushi kerak, Fyodor o'rniga ukasi kelib Aleksandr. Aleksandr Toshkentga kelib urushgan jahon chempionatida. O'zbekistonlik raqib bilan urushganmi o'shanda Aleksandr? O'zbekistonlik raqib bilan urushgan. Polfinalga menimcha O'zbekistonlik raqib bilan urushdi. Kimligini eslaysiz? Rukopashkadan chiqib yurgan, Rukopashkadan respublika chempioni ismi nima edi akamiz, yoshlar yodimdan chiqdi shuni ismlari. Tiyash Samat aka edimi? Samat. Polfinalga chiqqan, finalga menimcha boshqa bilan urushdi. Ili final, ili polfinal. Shunali o'sha Mr. Li O'zbekistonga tashrif buyurgan va uni yonida o'sha tarjimoni bilan kelgan. Shaxsan o'sha tarjimoni bilan suhbatlashganimda ayol kishi edi. Sunnat Ilyasovni Koreyada maxsus qizlardan fan klubi bo'lgan degan ma'lumotni aytgandi. Bu rostmi? Da, u o'sha chempionatni yutdi. Juda ularga mash sotsiyete manba jurnalistika juda rivojlangan momentlar ekan shekilli. Men urushib bo'lgan bo'lsam soat 1:00 tugagan bo'lsa bizani urushimiz chempion mera bo'ldi. Hammani esa taqdim qildi bizga. Va xullas soat 5 ga mani bir o'rtog'imizni, sportchimiz bir o'rtog'imizni tiyajda oyog'i sinib ketdi. O'sha jangda. Endi surishni nimaga olib borishimiz kerak bolnitsaga. O'shanga sherik bo'lib men bo'lib uni anonsa bir qo'llab-quvvatlagan ukasi bo'lib, og'aynisi bo'lib bordim men o'sha orada. И o'sha ertalab tong saharda biz o'sha bolnitsaga bordik, o'sha bolnitsani o'zida oti nima edi, gazetalarda bizani rasmimizni ko'rsatyapti. Endi fan klub ochildi, manimcha fan klublar ochildi, juda bu man bu yigitni borsman. Manimcha bolnitsaklarni nimasiga ko'proq biza ta'sir o'tkazdi degani qanaqa bir ma'qul keladigan jang qilish shekilli, yoqdi shekilli ularga bizani jangimiz. Shunga o'zini qiziqishlari juda oti nima edi, ortdi bizga. Jangdan ketdingi dedi bir 10 kun qoldi, o'sha yerga mehmon bo'ldik 10 kun. Endi sunnatiga o'sha pankration bo'yicha birinchi o'zbekistonlik jahon chempioni sifatida yaqindagina o'sha Xojakbar Tolibjon Hakimov O'zbekiston pankration assotsiatsiyasini faoliyatini boshladi, ochdi shu inson sababli va birinchi jahon chempionatini O'zbekistonda o'tkazdi. Aynan shu jahon chempionatiga tashrif buyurdingiz, tomosha qildingiz. Qanday taassurot qoldirdi sizda bu chempionat?
من طول خمسن تماشا قلش که اسپید خلا من قلدم من معلوم چه آخر را را ده که باشه فینال جنگ لاره ده که الدیزه فینال جنگ لاره ده معلوم چه بر معلوم چه یا ایک تا یا شتا سگه یا جده ده تشکیلش لاره ده یخشه این برینج ما ده جوا خانچه پینه ده اتیب ده تصراتلی بول ده یخشه اوزمز ده بر عادی اوزمز گه اخشه گم بال شو جوا خان چمپیان بول ده من اوزم تقدم لاده ملانم انجام نده ده من ایله ایلی سمرقندن، ایلی اندیجاندن بالاید. چون ایرکین کراشتن چکن بالاید. سپرش کلان بترگم من ایرکین کراشتن من دیده. سمرقند، اولو بی رحمان افتاید یا سادش مثلا. سمرقندی بالا. منم چه سمرقندی بالا. سمرقندی بالا اندیجان دو قیگه این کولیج ده. سمرقندی منم چه اندیجان دو قیگه نه. اوشاید بالا تبریک لدم. ولی بربادم من دیده. ایرکین کراشتن کراشکم من دیدم. یه رезультت لرم زودم، سوم اشتباه باين جرایان نکردم، روشه دیگه جرایان ده، یخشه. اوسش چه بولاده؟ اوسش البته من قطعا این لکوب راه بول بترش کری. اوسش بودن ده، یاش لرم از گه اوسش کوب راه قصقش ایگانو براده. البته هاز بگویی که این دکوب یاش لده مادی ترابی که کوب راه ایت بار بره که مبقاله اصلا مادی تراب بوم هسته. مادی طرف دنم اوش مادی طرف بوم هسته هم قیم بوب قالده یاش لرن چونچه از قرق شو مادی بلن باقلن بقالد آزر که بگل لیکنده حتی که بو دیمه ناتارو فکر دیمه مادی بلن باقلمش که البته امکان قدر اوزبکستان ده هیچ کم آشقاب گیتمه ده البته یا بو اکیاسی یا بو اکیاسی یا کم در پدیر جد قلد قنه قدر شو پیتنیلر ده بوله که اصلا پیتنیلر ده بوله ده مختاج لیله ای سخون شو منم جا سپار جخاز لرده بوله مختاج لی دور ده بزده بسه دور ده شو سپار جخاز لریم یوگه ده سپار کیم لریم یوگه ده شنگه دور لریم بگم بزده ایچ بو بزن انو مز تختت مگن نمه مزده ششتی لاره ششتمز تختت مگن بزده دوامی تورگم بزده البته بولد بگم بمسه ارتگه البته یخشلی بولد بنیرسن ارقاستن دب شو حرکت خلورگم بزده من خدا آگه بیخ سب شکر من بگل لکن دیم سپارتمز ده آلباری اپ بز سنده که معلوم بر وقت اوزبیکستان امیما تیرم جماسی گه خم مربی بولدینگز و که اینچالی ترکت دینگز بونگه سبب نما بولد ترک ایت که یقمز البته حالیم بزه اوش جما ازاس بزه نمادر یاردم سورس البته بزه قلومزدن که گنچه قنق امکاناتمز با اونیو سلان قلب قتل امز اولا بلن برگه بزه یا ایرم سبب لبولشو ممکن انسان یا همه هم سیزگی یا قورمه همه گی سیزم یا قورمه سیز شده جای لاریم بولشو ممکن ایشون اقصه سبب لبوگم بولشو ممکن آرده اگر شون اقصه بوله کم بسه از گنه اوزمزده اونیسال دن تارت کم بزه دسه هم بولده ای بگون ترینه که اوزمز چون سالمز چون قلیب بس البته بزه در نمادر یاردم سورسه یاردم مزده قلومز چوزمز چونارلی سنتی که حاضر کنده که اوزبیکستان لک اوش امیمچیلر جنگ لرنیم تو مشکل باری افسم اون من خبر دارم سیز اوزبیک امیمچیلرنی بر نتیجه لر بار است آره دا قزقش یقال ده دیگرم یقال دیگرم سی حیاتی من متشوش لن اوز از گنه قزقش سندر قویده لیکن بر بر اوش سپاچی لگم از اوچم آره دا کرب ترم است جنگشلرم از همه اصلا طولق کزت بارم از دب ایتام میمن البته قسمان قسمان کزت بارم از کم لرن جنگ آل بارش سلوب لره سیزگه یاقی ابت این اوزبیکستان اوزی ده کب راخ علا شو تربیه ساخسته کلی کام بسه جده تربیه ساخستن اوزی ده جده کت کوب نیست. اشل قلنش کرد. اشل قلنش کرد. امشه تربیت ساخت. یوغلگ چون کوب لرده امشه دولت ساخت ده که آدم نگه کوز لرگیه منتش لگیان. دولتش آرگن ساخت ده که لرگیه محلیه مش نگه اوز نبر اخلاق از گنه یخش مسئله گیدن شون نگه بر کوز لگی کردن یورگیان سپاچو لیم بار. لاجی بارش شونی سلام ولا. ولا گه قنده نصیحت قیم ولاردیس. ولا گه نصیحت مس البته. رس سپارت
agar shu sportni tanlagan bo'lsang, umuman farqi yo'q, yedina borsadan любой sport tanlagan bo'lsang, albatta sport bu chempion bo'lish qiyin. Chempion bo'lish uchun o'sha vaqtlar, hayotingni kecha kunduz qaysi joylarga xulamashing mumkin. Qaliyadir uyqudan kechasan, qaliyadir nimalardandir kechasan hayotingni aslida. Lekin maqsad o'sha ga erishaman deb harakat qilasan. Bu harakatda o'sha tarbiyasi, axloqi o'sha rejim desa, o'sha o'zbek tilida nima deymiz? Tartib. Ha, tartib bo'lmasa bir nimaga erishish qiyin. Albatta, mana shunaqa sportchilarimizga ko'p tashqaridan ko'rib o'tirib o'zimiz ham afsuslanamiz ko'p vaqtda. Bularga gapirib qo'yish kerak deymiz, albatta yetkazishimiz kerak deymiz. Qaysi o'rinda oralarda bo'lgan bo'lsak, ko'rishgan bo'lsak, qayerdadir gaplashgan bo'lsak, albatta og'izdagi yetkazib qo'yamiz ularga. Shu hozirgi kunda endi o'sha PR hayplarga berilib ketyapti-da, endi shunaqa me'yordan oshiq shunaqa hayp PR-larga ham duch kelyapmiz. Shou janglarga duch kelyapmiz. Keyin bizda shunaqa fikr mavjudki, misol uchun mana Qozog'iston oktagon ligasida bir qator o'zbekistonlik jangchilar jang qilyapti va ikkita o'zbekistonlik jangchi bir-biriga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Liga shuni so'rayapti. Lekin misol uchun tomoshabinlar, muxlislar bu jangni xohlashmayapti. Ya'ni ikkita o'zbek bir-biri bilan urushadimi? Yoki jangchilarimizda o'zi ham ba'zilari xohlashmayapti, ba'zilari xohlagani bilan. Siz o'sha o'zbek MMA olamining haqiqiy bir legenda sifatida bunday ishlarga, bunday vaziyatlarga qanday munosabat bildirgan bo'lardingiz? Endi sport nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, albatta to'qnash keladi. Bo'lmasa bu sportni qilmash kerak-da. Sport nuqtai nazaridan olib kelib, albatta niyatida chiroyli go'zallik ichimi bo'lsa, albatta bu narsani oxirigacha olib boradi. Oxiriga olib borgandan keyin ham o'sha raqib bilan ko'rishib, do'st bo'lib, og'ayni bo'lib qoladi. Bu sport degani bu insonni yana bir inson bilan, bir boshqa shaxs bilan munosabatini yaxshi qilish. Albatta jang bilan biz munosabat qilyapmiz, qarang. Jang san'atlari bilan biz hali gaplashmayapmiz. O'sha jangimiz bilan o'sha gaplashyapmiz desam ham bo'ladi. Ruhiyatimiz gaplashyapti bilan hali. Biz bir-birimizni urganimiz taqdirda ham, lekin o'sha o'zi bir-birimiz tushunishni boshlayapmiz. Undan keyin jang tugagandan keyin u yutadi, men yutamanmi? Albatta uni qo'lini olib, quchoqlab, bag'riga bosib qo'yib, endi niyatimizda to'g'ri, lekin niyatimizda chempion bo'lish. O'sha narsa bor, boshqa narsa yo'q. Endi men bu hayp, bu narsalar, bu bugungi kunda men bu juda rivojlanib ketdi. Bu rivojlanishga sabab jang emas, aslida o'sha auditoriyasini ko'proq qilish, o'ziga o'sha bu tarafdan bir qanaqadir moliyaviy tomondan foyda. Moliyaviy taraflarni yaxshi qilish. Endi xudo biladi, yo bo'ladi, yo bo'lmaydi bu narsalar. Albatta o'sha narsa bilan o'ziga insonlarni jalb qilib olish deydi, lekin u narsani ham ko'radigan odamni o'zi ham bilmayman, kimdir ko'zi tushib qolishi mumkin, kimdir vahshiy uni ko'rmaydi, qiziqmaydi ham, qiziqishi ham. Inson o'zini tarbiyasi bilan, axloqi bilan xalqqa yaxshi ko'rishi kerak. O'sha xalqni nima uchun sevish kerak? Shu trener bo'lsa trener, agar jangchi bo'lsa o'sha o'zini san'ati bilan, chiroyli xulqi bilan o'sha jangni ham chiroyli qilib tugatish kerak. O'sha gapda ham gapiradigan vaqtda o'sha so'zida ham chiroyli narsalar bo'lishi kerak. Qachonki o'sha so'zida ham chiroyli gap so'zlar bo'lsa, albatta uni xalq yaxshi ko'radi. U bugun tugamaydi, hozir tugamaydi. U bo'ldi, davom etadi. U bo'ladimi, bo'lmaydimi, uni har doim eslaydi. Eslaydigan narsa qilish kerak, hayotda qoladigan narsa qilish kerak o'zingizda. Qoladigan narsa qilmasangiz, bu hayotda nima qilyapsiz bo'lmasa? Albatta, qaysi sohani tanlamangki, o'shada siz o'zingizni tarixingizni qoldirishingiz kerak. Tarixingizga bir chiroyli nomni qoldirishingiz kerak. O'sha eslatadigan, o'sha odamni vujudi, o'sha ichkaridagi qalbi deymiz, go'yoda qalbi qursan bo'ladigan, go'yoda qalbi yig'lab xursand bo'ladigan narsani qoldirish kerak o'sha tarixida. Yuqoridagi savol javobsiz qolib ketdi. Sunnatiga kimni janglari sizga yoqyapti degan savolmi hozirgi kundagi o'sha o'zbekistonlik MMA jangchilari orasida?
O'zbekiston ichidagi sportchilarni men bu yosh nima любитель sport ichidagilarni bilmayman. Yo'q, o'sha professional, professional. Professional ko'rishga endi hozir bitta shu UFC ko'rishadigan nimamiz? Kim Nursulton? Nursulton. Endi hozir bugungi kunda o'sha ko'rishadigan Nursultonning endi mehnati bor. Mehnat sevar. Yaxshi ko'radi, tarbiyasi yaxshi. O'sha sportga bo'lgan muhabbati bor. Albatta kam bo'lmaydi bola. Agar shu narsani mustahkam ushlagan odam hech qachon kam bo'lmaydi. O'sha tarbiyaga qaraydi yaxshi. O'sha ustozlarni hurmat qiladi, o'sha borgan zalga o'zini hurmatini ko'rsatadi. O'shalarga qanaqadir bir o'rnak bo'ladigan, o'sha ergashadigan narsa qiladi zalga borgan joyida. Ma'lumcha bugungi kunda endi tim bo'lib shunaqa organizatsiya organizatsiyalarga endi hammaga ham o'sha taklif qilavermaydi boyda. O'zbeklarimizdan chiqsin, iloyim o'sha chempion mera bo'lsin deymiz maqsadimizda inshaalloh. Ну, mehnat, mehnat juda ko'p mehnat talab qiladi. Tushunarli. Sunnat aka, legenda loyihasida an'anaviy savol bor. Ya'ni o'tgan safar sizdan avval Timur Muhammadjanov kelganda, ilk sonda unga ham berdim. Ya'ni o'zingizni sohangizda mana MMA yo'nalishida o'zingizdan tashqari 3 ta eng zo'r o'zbekistonlik jangchini aytsangiz. Sizning nazingizda kimlar? O'zingizdan tashqari 3 ta. Ayubni olamiz, Kamalovni. Va Nursultonni olamiz. Bir. Kamalov, Ayubni olamiz. Murod Xanturayev urushgan. Murod. Ha, demak, sizda kuchli uchligingiz Ayub Kamalov, Nursulton Ro'ziboyev, Murod Xanturayev. Endi bordir orada 5 ta 6 ta o'tkazgan sportchilarimiz bordi, ko'plarini hozir men yodimga kelmayapti, eslolmayapman. Endi masalan Muzaffar urushgan, Kegoksin o'sha Rajab, Amin familiyasi Ergashib. Ergashibdi. Endi bugungi kunda trener bo'ldi. Rustam Magdiyev. Rustam endi rukopashkada urushgan, Rustam ham urushgan bo'lsa o'sha bir marta shu biz o'zimiz olib borib o'sha Nigmat bilan Rustam urushgan. Rustam urushgan rukopashkada ular ko'p jang qilgan. Qo'l jangini legendasi. Legenda, u legenda. U o'sha davrda qo'l jangidan, qo'l jangi kickboksingdan, Muay Thai'dan o'sha legenda bo'lgan O'zbekistonda ular. Disiplina bu. Prosta aralashtira olmayman deganim MMA sohasidagi aralashtira olmayman deganim. Kam kamroq jang qilgan, lekin o'zini davrida o'sha o'zini sohasidagi sportda ular legenda bo'lgan. Ey Muzaffar ham kickboksingda o'sha legenda bo'lgan. Aminni olaykan bo'lsa, Amin yetina borsa-da, endi men bilmayman, hozir nechta jangi bor uni. 10 tadan ortiq. Yo'q, vabshe umuman u o'zi aslida u MMA jangchisi, MMA'dan boshlagan. Men bilmayman qaysi sport bo'lgan unga. Voleybolda namozgina shug'ullangan, men bilan shug'ullangan, Muzaffar ham bilan shug'ullangan. Endi shogirdimiz desa, ular o'zi tasdiqlaversin biz ular gapini gapirib. Albatta hammasi bizani o'sha davrda bizani oldimizga bo'lgan Murod. Takji biz o'sha yosh davrda biz bilan birga shug'ullanib, shu bizdan ayrim umuman yedina borsa qiziqishligini aka erta kelajakka qanaqa biz ham chiqamizmi yo'qmi. Nursulton ham nima anchonda bo'lgan, samboda bo'lgan, o'sha boyova sambo rivojlangandan so'ng Nursulton o'sha ungacha o'sha MMA'dan urushni boshlagan. O'sha Nodir Qodirov. Qodirov orqali chiqishni boshlagan. Aslida shu ma'lumchi ko'proq shu qiziqish bizaga bo'lgan, ko'plar bizaga bizga havas qilgan, talchoq bergan bo'lsa shekilli, samiz qanday qo'shilgan bo'lsa men xursand bo'laman. O'zbeklarimiz ichida agar bir bizani yaxshi nom bilan eslaydiganlar ko'p bo'lsa kerak, Allohu alam. Hammalarga minnatdorchilik bildiraman. Albatta, hali ham eslab, hali ham ular bizga to'g'rimizga yaxshi to'g'ri fikrlarni bildiradi. Ular agar sportni olib borayotgan bo'lsa, ularning ishlariga, sportiga muvaffaqiyat, har doim shu g'alaba, yaxshi narsalar, yaxshi tarbiya glavni birinchi o'rinda. Ertangi kunimizga bir O'zbekistonda bir bu sportni yanada rivojlanishiga bir o'zining hissasini qo'shish deyman o'sha
sportchilarimizga ham, hozirgi yoshlarimizga. Ma'lum bir vaqt, aynan sizlar o'sha kuchga to'lgan vaqt, gullagan vaqtinglar O'zbekistonda aynan MMA yo'nalishida jang qila olmagansizlar. Asosan xorijda, Qozog'istonda, boshqa joylarda jang qilgansizlar-da. Keyinchalik siz juda ko'p urindingiz, adashmasam, aynan O'zbekistonda MMA'ni yo'lga qo'yishni, MMA federatsiyasini ochishni, lekin qaysidir bir vaziyatlar tufayli bu amalga oshmadi. Lekin oxir-oqibat baribir ochildi. Qanday hislar o'tdi sizni qalbingizdan? Albatta, o'sha federatsiya ochilgan vaqt menimcha butun respublika, butun dunyo ko'rdi desam ham bo'ladi. Otabek Umarov sabab bo'lib, yana davlat rahbarlarimiz ham qo'llab-quvvatlagan rahbar edi. O'zi ham prezidentim bilan menimcha maslahatlashgan shekilli. Shu ularni rahnamosi bilan bu federatsiya ochildi. Albatta, o'sha savol bergan bu o'rinli savol. O'sha yoshlar kanalimi yo sport kanalimi savol bergan vaqti o'sha ochilgandan keyin o'sha MMA birinchi o'sha MMA mejnarod turnir o'tkazgan vaqtimiz savol bo'lgan bu. Savol berilgan. O'zingizni hozir mana shuncha yil siz urinasiz. Vaholanki mana kelib mana shu bugungi kunda mana ustiga turibsiz bu narsani xursandchilikda. Qanaqa hissiyot bilan degan savol bo'lgan. Albatta bu endi hissiyotimizda, xursandchiligimizda ichimizdagi bor narsani o'sha davrda agar ochilsa bu boshqa narsa bo'ladi. Endi bugun lekinda o'zimiz sportni tugatib, karyeramiz tugatib ochilganiga afsus qilamiz. O'zimiz jangni olib boramasligimiz, yana ichimizda o'sha qolib ketganligi o'sha katta-katta o'sha organizatsiyalarga urushamiz degan narsa amalga oshmaganligi bizani qiynaydi. Lekin ochilganida juda xursand bo'ldik. O'sha sport kanalida aytdik. Albatta, bugungi yoshlarimizga aytdik, o'zimiz fikrimizni, mana sizlarning davrlaringizga kelib bu ofitsialni ochilib O'zbekistonda O'zbekistonning sportchilari butun dunyoga chiqadigan imkoniyatlar yaratildi. Endi bunga mutaxassislar, yaxshi kadrlar kerak. O'sha kadrlar sohasida hamma sohada ma'lumki kamchilik bo'ladi. Ish kadrlar sohasi bugungi kunda ham ozgina oqsayapti. Kadrlar sohasi juda slabi. Endi sportchilar ko'p deymiz, albatta hammasi mutaxassis bo'lavermaydi. Jahon chempionimiz yo Osiyo chempionlari ukalarimiz orasida endi har birini nomini ayta olmadik, xafa bo'lmasin hech qaysi. Menimcha xafa bo'lmaydi, menimcha to'g'ri tushunadilar. Hammalarga yetkazaman, ular hech qachon xafa bo'lmasin, ular o'zini ustiga ishlasin. Kamchiliklar bo'lsa to'g'rilasin. Avvalambor o'sha mana shu tarbiyaga albatta yoshlardan boshlab tarbiyaga juda ham ahamiyat bersin. Shu tarbiyasi bor odam aql bilan kuch bir bo'lsa, ko'p narsaga erishadi. Agar kuch bo'lib aql bo'lmasa, u yarim yo'lda qoladi. Ha, sunnatiki sizni o'sha Sherdog, o'sha jangchilarni rekordini aniqlab boradigan o'sha saytda ham yanglishmasam 3-4 ta jangingiz o'rin olgan va internet o'sha tarmoqlarida ham juda ham kam, endi to'g'ri internet bo'lmagan-ku u vaqtda, lekin juda ham kam janglaringiz bordi. O'zi aslida nechta jang o'tkazgansiz? Aslida bir 20 ta jang bo'lgan, 20 tadan ham ko'p bo'lgan bo'lsa kerak. Hozir to'g'risi esimda yo'q. Har bitta jangimizda albatta 3 ta 54 ta bo'ladi shu finalgacha. 3 ta 4 ta bo'lgan. Bu janglarning hammasi u vaqtda o'sha bo'lmaganligi sabab, internet rivojlanmagan sabab bilan o'sha eski video nimada nusxada olingan, kamerada olinib, bular o'sha kim olgan bo'lsa, qaysi organizatsiya olgan bo'lsa, qaysi televideniya olgan bo'lsa, o'sha davrda Qozog'iston qaysi televideniyalar kimlar olgan bo'lsa, o'shalarda qolib ketdi. O'zimiz bilan kimdir telefonda olgan, o'sha davrda kimdir qo'liga telefon bo'lgan bo'lsa, yo qisman o'sha momentlarni olib, o'sha Sherdog'ga qo'ygan, o'sha Sherdog'ga o'zi menimcha eski boylardan bitta yoki ikkitasini qo'yib qo'ydi. Bo'ldi, boshqa janglar yo'q. O'sha endi to'g'ri faoliyatingizda mag'lubiyatlar ham bor. Aynan o'sha mag'lubiyatlarga uchraganingizda qanday bir hissiyot, kechinmalar o'tgan? Umuman mag'lubiyatlar sababi nima bo'lgan deb o'ylaysiz? Mag'lubiyat menimcha sportchini bu kuchaytiradi, o'ziga bo'lgan kamchiliklarni to'g'irlashga bir sabab bo'ladi.
mag'lubiyat ham kerak. Albatta har doim yutuq bo'lavermaydi. Kamdan kam yutuq bo'ladigan mag'lubiyat bo'lgan davrda biz kamchiliklarimizga ishlaymiz. Juda qiyinchiliklar bo'lgan. Hozir endi har birini buni gapirsangiz, sportchining o'zi biladi. И ўша даврдаги спортчиларни ўзи жуда яхши билади. Ҳозирги спортчиларга агар қарайган бўлсак, ҳозирги даврда ҳам бор, қийналяпман, маш қийинчиликлар бўлади деган, лекин баъзи Ўзбекистонда имкон бор, ҳеч қачон ташлаб қўймайди. Ё акаси, ё оғайнлари, дўстлари ҳеч қачон ташламайди. Ўша Хабаровскда Жоҳон кубок чемпионати бўлган, Қозоқистоннинг клубидан урушган биз. Ўша кубок чемпионати мен 2-чи ўринни олганман. Андрей Рудаков деган боевой самбодан чемпион мера бўлган, самбодан чемпион мера бўлган болага ўша 3-чи бойга финалга ютқиздим. Триугольникка тушдим. У вақтда триугольникларни ҳеч ким билмасди. Нималигини ҳам издаватса ҳам қимматман, мен тушунмаганман. Ўша жанглар йўқ, ўша жанглар олинмаган. А нима қандай тушиб қолганмисиз услубга? Ўша финалгача чиқди. Иккита бойимиз голландиялик ану спортчимиз бор эди. Боец Мойтайдан, жа ММАда ривожланган. Алистер Оверим. Йо, Оверим эмас, ундан ҳам олдин. Ёшлари катта уни. Ўшани нима шогирди билан урушганман. Исми нима эди, ёдимдан чиқди. Xullas o'sha ikkinchi jangimiz 5 raund davom etgan. Endi ves bor edi. Vesga qaramaganmiz, ha? Vesga qaramagan. Vesga qaramagan. O'sha 85 bo'lgan bo'lsa, men yo 77 bo'lganman. O'sha farq bo'lgan. O'sha orada o'sha bizga taklif bergan, ishtimamasmi deb biz qo'llab-quvvatlaganmiz. I bo'ldi. Birinchi boyimizni tez yutganmiz u dishayshi bilan, ikkinchi boyimiz o'sha Gollandiyalik bilan sportchi bilan bo'ldi. O'sha 5 raund urushdik. А финалга уже бор кучимизни уже берib bo'lganmiz. Rudakov bilan. Rudakov ikkita o'sha slabiroq bolalar bilan urushib, finalga bizga qo'yib berdi. Bizning xatomizni menimcha Rudakov ko'rdi shekilli. Kak ano sportchiday. И o'sha orada men oyog'iga проход qildim. Qo'limiz bilan tashadimda, qo'li bilan otilib uraman deb oldinga qarab bordim. И orada shu orqaga qochgan vaqtda проход qilib yiqildik. Brasok bilan take down qildik. Тек даунтан кетдим. Ўша ётган ҳолатда, яъни кўп самбислар портрет бўлади. Ўша вақт тушмаганда биз. 2003-да охири экан шекилли. Ўша Англияда ўтказган жангизда ўша мағлубият юзага келган. Ўша жуда яхши ҳаракат қиляпти дедингиз-да. Кейин бирдан бир оғир зарбани ўтказиб юбордингиз. Va o'sha mag'lubiyatga sababchi bo'ldi o'sha zarba. Qanday eslaysiz o'sha jangni? Angliyada emas, bu Gollandiyada bo'lgan edi. Gollandiyada. Gollandiyada 2009-yil bu unga sabab joylari ham bor. Mutaxassislar bo'lmagan, uni bilasiz, siz oldindan bu narsalarni ma'lumotga egasiz, vobshe bu MMA to'g'risiga vobshe ko'p narsani o'z uchun bilasiz. Juda ko'p qiyinchiliklar bo'lganim deganim, как раз o'sha orada otamiz mazasi bo'lmay kasal bo'lib qoldi, insult bo'ldi. Insult bo'lib shu bolnitsaga bir hafta yotib qoldi. Men o'sha orada jangga tayyorlanyapman, 2009-yil oxirgi jangim. Oxirgi jangingiz. Oxirgi jangim MMA'dan birinchi jahon chempionati. MMA'dan chempionat mera bo'lmagan, birinchi jahon chempionati shu. Рекламаларда ҳам бор ўлар. Шу биз чиқамиз. И хуллас таклиф тушди ердан биз профессионал ММА. А, профессионал ММА-да. Ўша биринчи профессионал ММА-да жаҳон чемпионат. А, ўша вақт любитель йўқ эди. ММА-да любитель ўзи йўқ эди. А мунақа мировой уровеньда қилиб, Вадим Фенгштейн биринчи марта Голландияга ўтқазди. А, унгача мунақа бойлар бўлган. Так, унақа таниқлимасди-да, тушуняпсизми? Ҳа-ҳа-ҳа. Таниқлимасди. Ўша биз биринчи қалдирғочлардан десек бўлади, ўша ММАни биринчи қалдирғочлардан. И хуллас таклиф тушди, ўша моментда отамизни мазаси бўлмай қолди, бир ўша инсульт бўлиб больницага ётди. Ўша орада жангда мен бир ҳафта больницага бўлдим. Уни орасида отамизни дунёдан, бу дунёдан раҳлат қилди. И кетин мен тренинг қиляпман. Ўша орада тренинг қилмайман, энди бир ҳафта ўша отамиз билан бўлдик, сон отамизни олиб бориб қўйдик. Кетин ўша орада тренировка қилиб юрибмиз. Виза билан муаммо, федератсия йўқ. Мана шу учун ёшларимизга ҳозир бу нарсалар
manimcha o'rnak bo'ladi deyman, har bir insonlarni ko'rsin. Yuguradigan odam yo'q, ham sportchimiz, ham otin may promotor menejer deysizki, hamma narsani o'zingiz qilasiz. Hamma narsani o'zingiz yugurish kerak, xat qalam qilishingiz kerak, qaysi federatsiyadan federatsiyani o'zi yo'q. Kimdir sizga ishonch berish kerak, davlat tarafdan ishonch. U vaqt davlatni yedinaborsiga qaragan ana tushunchasi juda noto'g'ri edi. Umuman MMA'ga bo'lgan tushunchasi qo'llab-quvvatlamagan. So'ng shu iltimos qilib shu davlat rahbarlariga, endi o'sha kuratorlarga iltimos qilib, O'zbekistondan biza birinchi chiqqanlardan qilaydi shu narsalarni, sanlar o'zlaring bilasan. Biza ofitsial shu ochaydi federatsiya yo'qligidan bo'lganda hammasi sabab bo'lgan. Shu hatto Pankration o'sha davrda ochganimizga juda yaxshi bo'ladi. И o'sha sabablar bilan jahon chempionati, o'sha birinchi jahon chempionatiga bordik. Jahon chempionatiga borib, o'sha jahon umuman o'sha kutib olish marosimi, misol uchun o'sha chempion bo'lib kelganingizda qanday bir kutib olar edi sizlarni? Yo, jahon 2003 jahon chempioni bo'lganimizdan xursandchilik edi hozir. Bo'lisha olmayman aniq. Yo, bu o'sha kutib olish marosimlari bo'ladi-yu, hozir mana ko'ryapmiz-ku. Hozirgi kunda, bugungi kunda sportchilarda 5 baxaga desam, kutib olyapsizmi aka? Endi hamma rahbariyatlar chiqyapti, o'sha Olimpiya komitetidan tortib, sport vazirdan tortib, hammasi chiqib qo'llab-quvvatlayapti. Biz jahon chempionati bo'lgan vaqtim bizni hech kim kutib olmagan. Biz o'zimiz chiqqan, biz o'sha chiqdi, o'sha pogrom vayskasidan o'tayotgan vaqtimiz endi qo'limizda kubik katta, endi mana kubikimiz bor, o'sha kubik i chamadanchaga poyasimiz bor. Endi albatta pogrom sohasi gapiradi. Boshqa tekshirgandan keyin rejim o'tgandan keyin birinchi muammo samolyotda bo'lgan bo'lsa, chiqib ketishimizda ko'bikni qo'ymaymiz degan. Otimiz samolyot ichiga, "Oy, baraka topgin, men qanday tashlab ketaman? Men bunga yillab umrim ketgan. Endi men hozir chempion bo'lib O'zbekistonga olib ketaman, havoyillar o'sha yerga azginagina qarshilik ko'rsatgan. So'ng shu narsani gapirib, gazetalarni ko'rgandan keyin, bizani chempionimiz ekan deb, so'ng salonga qo'ygan ko'bikni. Ketin pogrom vayskasiga kelib ko'rganimizdan keyin, aka qanday sizni hech kim kutib olmayapti? Nimaga davlatdan, sport vazirligidan yo'q? Nima sizni kutib olmayapti?" deganda, biz shu aralash janglardan chempion bo'lib keladigan otib, aka bo'lib chiqib ketavering, mana sizga zelenni kalendar deb berganlar. Bugungi kunda men hozir gapirmoqchi bo'lganimga, bizani sportchilarimiz, hozirgi sportchilarga mana qaranglar, sizlarni juda ham bugungi kunda kutib olish, kutib olib, taqdimlash umuman navorim bo'lyapti. Shunga yarasha sizlar o'zlaringizni ko'rsatinglar. Albatta qiyinchilik siz hech nimaga erishib bo'lmaydi. Qiyinchilikni yenggan odam xudo xolasa bir nimaga erishadi. Yutuqqa erishadi. Albatta mehnat va mehnat. Tushunarli. Sunnat aka, suhbat yakunida o'sha Timur Muhammadjonovning intervyusini ko'rgan bo'lsangiz, navbatdagi mehmonimizda aynan o'sha aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Kimni taklif qilaylik legenda loyihasiga? Ayub Kamalovni deyman. Ayub Kamalovni agar chaqirsangiz, bu o'rinli deyman. Juda o'zini fikriga boy, sportni juda sevadigan va haqiqiy legendalardan biri. Haqiqiy legendalardan bittasi desam, o'sha nimalarga erisholmay qolgan, orzu havaslarga erisholmay qolgan sportchi deb hisoblayman uni ham bittasi. Xuddi bizani ham o'zimizniki ham shunday qolib ketgan. Lekin boriga rahmat, boriga shukr. Biz shu yetkazgani shungacha, shu narsagacha erishib kelganimizga, bugungi kunda mana sizni kanalingizda ishtirok etib, bizani hurmat bilan chaqirganingizga katta rahmat. Albatta, sunnatiga tashrif uchun rahmat, qadrli muxlis. Albatta, legenda loyihasini kuzatib boring. Bugun 2-chi sonida o'zbek MMA olamining bayroqdori, haqiqiy legendasi Sunnat Ilyasov bo'ldi. Navbatdagisida esa Ayubxon Kamalovni taklif qilamiz. Albatta, Ayubxon Kamalov bilan ham chiroyli suhbat bo'ladigan umiddamiz. Sunnatiga kelgan uchun tashakkur. Suhbat uchun rahmat.